بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين amma ba'd assalomu alaykum va rahmatullohi <laughs> va barakot alloh subhanahu va taolo hammamizni qalblarimizni o'zi isloq qilsin mana shu joyda jamlagani kabi jannatda barchamizni jamlasin va oxirgi zamonda fitnalardan barchamizni oila ahlimiz bilan qo'shib zurriyotlarimiz bilan qo'shib alloh taolo bu oxirat fitnalaridan o'zi omon asrasin birodarlar darsga kirishdan avval hatto darsimizni bir savol bilan boshlagim keldi dunyoda eng topilishi qiyin bo'lgan sifat qaysi sifat yer sharida topilishi qiyin bo'lgan sifat qaysi sifat go'zal xulq iymon yana nima bo'lishi mumkin solih ayol hammani dardi ichi kelyapti mana <laughs> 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 balkim ayollar ham shunga o'xshash uh, javob aytishi mumkin to'g'rimi solih er topilishi qiyin deyishi mumkin qarang yetti milliardni atrofida inson yashaydi yer yuzi bo'yicha hammamiz insonmiz aqlli insonlarmiz yetti milliard inson bor yer yuzida shu yetti milliard insonni ichida eng topilishi qiyin bo'lgan sifat bu sog'lom qalb egalari ekan qalbi toza insonlar topilishi juda qiyin bo'lar ekan mana dunyoda eng qimmat tosh bu brilliant bo'ladi to'g'rimi nimaga brilliant bo'ladi desa ikkita sifati borda topilishi qiyin va go'zal ba'zi metallar topilishi qiyin bo'lishi mumkin lekin manfaatsiz ammo u ham go'zal ham topilishi qiyin har bir narsa ozaygan sari qimmatlaveradi birodarlar yetti milliard insonni ichida eng topilishi qiyin bo'lgan insonlar eng qimmat allohni nazdida eng qadrli insonlar bular qalbi toza insonlar <laughs> ekan bu savolni nega darsdan avval berdim bugungi dars mavzuyimiz mustahkam oilani buzayotgan sifatlar oilalarni buzayotgan erkak va ayoldagi sifatlar mavzusi ya'ni domla yana urushib qoldim maslahat bering badiiy mavzusi asosida kirishamizda o'ylab ko'rsak birodarlar hamma muammoni tagida qalbni toza bo'lmasligi turad ekan a tushunoldikmi oiladagi problemalar bu jamiyatni ichidagi problemalar davlatni problemalari dunyoni problemasi hammasini tagida mana bu qalbni toza bo'lmasligi yotadi ekan bu joydan mana eng katta katta yechimni aytib o'taman birodar mustahkam oila qurgimiz kelyaptimi mustahkam jamiyat qurgimiz kelyaptimi mana bu qalblarni o'nglash kerak bu qalblar birodarlar bir kun ikki kun gün, uch kunda o'nglanib qolmaydi bu qalblar uzoq yillar muolaja qilinadigan narsa mana sahobalarni endi dunyo ahli tushunmaydida buni ammo bu iymon lazzatini totgan inson tushunadi sahobalar islomdan oldingi hayotini qarasangiz juda qo'pol xunuk qalbi bor edi qizlarini tirilay ko'madigan qalbi bor edi o'zi xohlasa uni o'choq qilib olib ustiga qozon qo'yib foydalanadigan toshini keyin artib tozalab bu meni xudoyim deb sig'inadigan qalbi bor edi ammo qur'oni karim tushdi rasuli akram sollallohu alayhi vasallam bir manhaj programma olib keldi u programmani shunday haloyiqqa tushuntiruvdi birodarlar juda qisqa muddatni ichida endi yer yuzini yulduzlari vujudga keldi kimdan o'sha qizini tirilay şey, ko'madigan insonlar o'sha şey, xurmoni xohlasa yeb xohlasa undan but yasab sig'inib ketadigan buzuq qalblik insonlardan qur'oni karimga shunday amal qilinuvdi ajoyib ajoyib insonlar yuzaga keldi birodar biz mana shu sog'lom qalbni topmagunimizcha oilalarimiz ham jamiyatimiz ham davlatlar ham hech qachon mustahkam bo'lolmaydi mana shu dars boshlangandan beri gapirib kelyapmiz qur'oni karimna hayotimizga olib kiraylik birodarlar mana mustahkam oilani ham ayollarimiz eshitib o'tiribdi erkaklar eshityapti muammo gapirilgan mahalda bizda katta muammo bor yechimni istamaymiz o'zimizdan aybni rad qilishga tushamiz hammamiz kuzatsak masalan ayollardan keladi masalan erkaklargajua ko'proq gapirib yuborsam ayollarni qoralab qo'ysam ya'ni qoralash emas sifatlarini yomon bugungi kunda oilalarni buzilishiga sabab bo'layotgan sifatlarni gapirib yuborsam erkaklarni de gapirmaysizmi deydi keyin erkaklarni de gapirishga o'tsam domla o'zi asosiy ayollar deydi problema qilayotgan ayollar deydi bu bilan jamiyatlar oilalar o'nglanmaydi birodar nima qilishimiz kerak qalbni hamma qalbini tozalash kerak kecha bir kishi savol beryapti menga domla deydi bir qaynona kelinmidi urishib qolibdi endi bu qaynonada emas ekan ayb deyapti endi di darsingizni eshitib endi o'rtani isloh qilish kerak ekan lekin ayb kelinda ekan yo teskarisi yes. bo'lishi mumkin endi o'ylangda haqiqatdan ayb senda edi desak bu qiyomatgacha davom etadi shuning uchun shariatimiz yechim ko'rsatyapti kim alloh va taolo uni gunohlarini kechirib yuborishlikni xohlasa yumshasin deyapti hatto haqsiz narigi taraf bo'lsa ham tushunib qolgan odam borib turib kechirim so'rab o'rtani nima qilish kerak yumshatish kerak ko'ryapsizmi qalbi sog'lom inson yechim topa oladi oilada ham arzimas qarang cho'pidek bo'lgan narsalar ignani uchiday bo'lgan narsalar oilada muhabbatsizlikka olib boradi oilada muammolarni keltirib chiqaradi tagi <laughs> nima o'sha şey, gugut cho'pidek gugut cho'pini uchiday bo'lgan kichkina arzimas muammolarni katta etiramiz nima sababdan mana bu qalb buzuq bo'lganligi uchun mustahkam oilani yagona yo'li yoshlar mana uylanasizlar yaqinda shuni yaxshi tushunib oling kattalarimiz bitta xotini borlar ikkita xotini borlar xotini ko'plar xotini yo'qlar hammamizni muammolarimizni yechimi qalblarimizni davolashda o'nglashda ho'p endi alloh subhana va taolo bizni o'zi salomat qalb bilan yaratganedi payg'ambarimiz alayhissalotu vassallam aytgani kabi har bir go'dak toza fitrat bilan tug'iladi dedi bola aldamaydi deb qo'yamiz to'g'rimi kim aldoqchilikni yolg'onchilikni kim o'rgatadi yo ota ena yo qo'ni qo'shni do'stlari yo bog'cha ya yo maktab ya'ni atrofi o'rgatadi unga shuning uchun eng masalan qalb buzilgandan keyin birodar tasavvur qiling badaningizga yara chiqdi yarani tushirmagan afzalmidi yara chiqqandan keyin unga dori qo'ygan afzalmi albatta yarani tushirmaska harakat qilish kerak birinchidan yara tushirgandan keyin ozida chandiq qoladi tuzalib ketgandan keyin ham alloh subhana va taolo bizni sog'lom tabiat bilan sog'lom qalb bilan yaratyapti va biz ota enalar bolalarimizni o'sha sog'lom tabiatini ushlab qo'yganimizni tabi o'zi ularni zo'r tarbiya qilgan bo'lamiz tushunoldingmi u shart emas bolani zo'r qilib tarbiya qilish bolani olloh bergan tiniq shishaday bo'lgan tabiatini ushab berishingiz sizni eng birinchi vazifangiz undan keyin uni dalillar bilan ya'ni aqli bilan o'sha toza qalbini o'sha toza qalbi haqiqiy ziynat haqiqiy gavhar ekanligini aqliga tushuntirib qo'yadigan bo'lsangiz bu hayoti davrida u o'zgarmaydi inshaalloh bu bola birinchi vazifamiz nima ekan bolalarimizni qarang mana bog'chalarga aytamiz maktablarga aytamiz chiroyli tarbiya qilinglar o'risni davridagi sistema agar bugun saqlanib qolayotgan bo'lsa buni o'sha tepada turgan mutasaddi kishilar o'ylanib nima qilish kerak buzuq bo'ladigan bo'lsa xato bo'ladigan bo'lsa uni to'g'irlash kerak va masjid ahli ham domla ehtiyot bo'lish kerak masjidda bir narsani gapirayotgan mahalda fitratini buzib qo'yadigan narsani gapirdimi shuncha odam zarar ko'raveradi internetga masalan bir ma'lumot tashlayapsiz şey siz e'tibor bermayapsiz kimlarnidir fitratini buzib tashlashi mumkin u narsa ya'ni tushun birodarlar yer yuzida bugun osmondan qaraganda yulduz ko'rinadigan insonlar bor ekan yer yuzida brilliantdan ko'ra qimmat odamlar bor tushunyapsizmi yer yuzida hamma inson oq qora ko'rinadigan bo'lsa rangli ko'rinadigan insonlar bor ularni biz belgilamaymiz ekan biz chiqib olib o'zimizni televizorda internetda xohlagancha tabassum bilan xohlagancha chiroyli gapiraylik uni biz belgilamaymiz ekan uni qalblarimiz belgilaydi ekan alloh taolo aytyapti siz o'zingizni o'zingiz poklamang alloh qaysi biringiz taqvojoy ekanligingizni bilguvchidir birodarim mustahkam oila qurishlik uchun tushunagan bo'lsak birinchi yechim bu qalblarni o'nglashlik ayniqsa erkaklarimiz siyosatli bo'ling domla oiladagi siyosat nima deydi meni ikkita ayolim bor qanday qilib siyosat qilishim kerak deydi birodarim siyosatda hamma xato tanlaydi oila boshqarishda kimdir qattiq qo'lliydi siyosat deb o'ylaydi podshoh ham shunday ba'zi podshoh keladida qattiq qo'llik bilan xalqni boshqaraman deydi ba'zi podshoh keladida yumshoqlik bilan boshqaraman deydi haqiqiy siyosat nima u haqiqiy erkak kishini mana katta siyosatni qo'yingda oilamizdagi haqiqiy siyosat qanaqa bo'ladi o'zi ikkovi bir xil chubaq domlamiz alloh rahmat qilsin eslaysizmi edi oilani chiroyli siyosat bilan boshqara olgan odam davlatni de zo'r siyosat bilan boshqarib qo'yadi degan edi bir xil ikkaov narsa chunki programma bir xil oilada masalan ba'zi erkaklarimiz bor qattiq qo'llik bilan xotin boshqaraman deydi ba'zi erkaklarimiz yumshoqlik bilan boshqaraman deydi birodarim siyosat degani hamma narsadan bir chimdim degani ba'zan o'rni kelsa qo'l bo'lasiz ba'zan o'rni kelsa erkalaysiz kuldirasiz uni o'ziz mas'uliyatni ushlaysiz oilada masalan tasavvur qiling siz bir erkaksiz nechta işte x xotiningiz bo'lishidan qat'iy nazar bittamidi ikkitamidi uchtamidi tasavvur qilingda xotinni shunday muomala qiling sizni ko'rganda ehtiyot bo'lsin va shu bilan birga o'sha mahalni o'zida sizni ko'rganda seva bilsin o'sha mahalni o'zida sizni ko'rganda u o'zini omonda his qilsin o'sha şey mahalda bir mahalda o'zida ayol kishini ichidagi tasavvurni qarang haqiqiy boshqaruvchi inson shunaqa bo'ladi shunday boshqaring ayol kishini bir ko'rganda sizdan haybatlansin shu bilan birga bir ko'rganda sizni sevsin sizsiz olmasligini siz tasavvur qilsin bir ko'rganda o'zini omonda his qilsin tushun birodarlar o'sha zahoti qarab turgan mahalda men shu odamni oldida hech narsadan qiynalmayman inshaalloh deb tasavvur bo'lsin u bizda muammo shuki birodarlar yo erkak kishi qattiq qo'l yo o'ta bo'sh qo'yib qo'yiyuborgan tushunyapsizmi yo bo'lmasam uni kasal bo'lib qolsa enasinikiga olib borib tashlab qo'yadi ya'ni siyosatlarimiz xato boshqaruvda oila boshqaruvida nimalarimiz xato ekan siyosatlarimiz xato birodarlar oilani chiroyli boshqarish kerak ya'ni bu masalada men o'zim ham ideal demayman birodarlar ammo biz mana shu narsaga harakat qilishimiz kerak demak bir oilani mustahkam qilishlik uchun yana darsimiz mavzusiga qaytamiz boshiga qalblarimiz salomat bo'lishi kerak hozir men bir ayol kishi oilada masalan aytib o'taman ayollarimiz sizlar mano mana masalada bugun ko'p oilani buzilishiga sizlar sabab bo'lyapsizlar shu masalada desam ular o'ylashi mumkinda o'zi erkaklar aslida domla ham erkak kishi bo'lgani uchun bizni tushuna olmaydi kelinlarni dardi boru uyiga boradigan bo'lsa keyin ona unga nasihat qiladida qaynonangga bunday muomala qilgin bunday muomala qilgin desa ha baribir sizlar tushunmaysizlar meni deydi ko'rdingizmi xatoni va e, ming afsus erkak kishilar ham shunaqa bo'lib qolgan bir tajribali inson kelib turib sen xotiningni bunday boshqargin unday boshqargin desa yo o'zi siz tushunmayapsiz meni deydi hamma problema xotinda deyapti yo' mayli xotinda bo'lsa ham sen manday boshqargin desa e, baribir tushunmadingiz siz meni dedi buni tagi nima desa qalblar kasalligida birodar mana bu hayotda fikrlar farqlimi demak aniq muammolar bor u joyda ko'rinishlarimiz farqlik demak aniq fikrlar farqlik hech qachon insonlarni bitta fikr bilan yashat olmaysiz buni imkoni yo'q oilada xotiningiz bilan sizni yuz tuzilishingiz farqmi farqlimi iloji yo'q tushunchamiz ham farqli bo'ladi farqlik tushunchalardan nima kelib chiqadi ozmi ko'pmi hayotda ixtiloflar kelib chiqadi ixtiloflar kelib chiqqanda nima qilishimiz kerak o'sha mahalda siyosat qilishimiz kerak birodarlar xotin kishi qarasangiz bo'lmaydigan holatda ha? a jica unga yana ikkita uchta gap qo'shsangiz nima qiladi to'lib toshadi shu mahalda siyosatni shart o'zgartirish kerak shart ko'chagacha ketib qolishingiz kerak o'zgarish kerak birodarlar bir xil qattiq ipni tortaman deydigan bo'lsangiz uzasiz ya'ni birodarlar problemani yechishimiz kerak muammolarni darsimiz boshiga qaytadigan bo'lsak sog'lom qalblarimizni agar o'sha bo'yicha ushlab tursak zo'r edi lekin biz kino ko'rdik har xil ko'cha ko'yda har xil narsa o'rgandik rossiyaga ishlagani borib yevropaga ishlagani borib har xil narsa o'rgandik bularni oqibatida sog'lom qalblarimiz har xil tushunchalarni qo'lga kiritdi va eslang birodar o'n besh yil oldin seriallarni kirgizmas kerak deyildi domlalar gapirdi buni o'sha şey mahal kelinlarimiz hamma urf odati bilan ota bobosini dini bilan axloqi bilan yashab kelyotun bugun domlalar sizlar shuncha gapirsanglar ham falon bo'lsanglar ham наоборот gaplaringlar kelinlarni ajrashishiga sabab bo'lyapti deydi yo'q to'g'ri qabul qilaylik bu narsani o'n besh yil oldin domlani gapiga quloq solmadinglar o'sha serialni turk seriallarini koreys seriallarini ko'rsatdinglar u qalblar sog'lomligini yo'qotdi endi bugun o'sha qalbga kirib qolgan zararlarni oilalarimizda ko'rib turibmiz tasavvur qilingda nimaga u kelin nimaga u kelin erga tegdi tinib tinchib yashaydigan xonadon tasavvur qiling nimaga deb o'ylaysiz qaynona bor qaynota bor er bor ammo nima uchun u yana telefonda birovlar bilan gaplashyapti nima uchun kechasida chaqirib turib boshqa erkak bilan ketib qolyapti nima buni sababi nima deb o'ylaysiz kinoda ko'rganini qilyapti birodarlar bir yomon narsani ko'rvsaniz qalbingiz unga unab qoladi al muhim ayollar erkaklar bugungi mavzuimizga kirishyapmiz şey sizlar ayb erda deb o'tirmasin ayollar erkaklar ham ayb hammasi ayollarda deb o'tirmasin eskida maqolimiz bor qarz ikki qo'ldan chiqadi xohlasak xohlamasak oilaviy muammolar ikki tarafdan chiqadi shuning uchun o'zi bizda ko'proq erimiz muammochi yo bo'lmasam erlar bizda xotin muammoliroq demasdan bir taraf yumshash kerak ikkinchi uchinchi to'rtinchi xotinni olishdan avval birinchi xotinni mustahkam qilish kerak birodarlar shariatimiz ikkinchi uchinchi to'rtinchi xotinlarga izn beradi lekin ularni olishlikdan oldin nima qilish kerak birinchi ayolni chiroyli tarbiya qilib o'sha boshqa hayot boshlagan mahalda ham birinchi ayol muammo qilmaydigan darajada uni iymoniy ozuqalarini kutish kerak bizni ustimizda shunaqa katta vazifalar bor ota ona ko'pchiligimiz xafa bo'lmaylik farzandlarimizni islomiy chiroyli tarbiya qilmadik endi erlar bugungi kunda olgan xotinlarini ota onalar eskidan qilishi kerak bo'lgan vazifalarni bugun erlar ham qo'shimcha tarzda uni bajarish kerak ko'p birodarlar keladi ayolim itoatsizroq ayolim u qiladi ayolim bu qiladi ayolim ko'nmaydi narsalarga deydi asosiy muammo aytaman birodar ayolingizni iymonini o'stiring iymon mehnatini qiling iymon mehnati bitgandan keyin hamma narsa o'zini iziga tushib ketadi ya'ni iymon yani, mehnati degani qalbni tozalanishligi sahobalarni qalbi qanday tozalandi shuni singari qalblar tozalanishi kerak tushunyapsiza birodarlar a e alloh taolo o'zi bir isloh qilsin mana shu jamiyatlarimizni o'nglasin bu gaplarimni hammasini tagida birodarlar shu jamiyatimiz isloh <laughs> bo'lishligi yotibdi hozir har birimiz harakat qilmasak men o'zimni oilamga harakat qilmasam siz o'zingiz oilangizga harakat qilmasangiz bu jamiyat o'nglanmaydi hozir oilani buzilishligi sabablarni aytaman er xotinni o'zi ko'proq sabab bo'ladi va shu bilan birga er xotinni atrofida turgan qaynona qaynota qaynonalar qaynopa qaynsingillar kaynağı, bular ham sabab bo'lib qoladi oilalarni buzilishiga shuning uchun har birimiz yoshimiz katta kichik demasdan bu jamiyatni isloh qilishlikka qadam qo'yish kerak hech qachon darvozangizni ichini tasavvur qilmang jon akalarim ko'p aytaman shu narsani jamiyatni o'nglanishiga harakat qilmaydigan bo'lsak hamma darvozamni ichi tinib tinchisa bo'ldi desak bo'lmaydi darvozamiz ichi tinib tinchsin lekin albatta kim oshinsa jamiyatni isloh qilishlikka harakat qilish kerak <laughs> demak darsimiz asbabul xilaf va muolajatuha oiladagi muammolarning sabablari va uning muolajasi qarab ko'rsangiz mustahkam oila nimani ustiga quriladi ikkita narsani ustiga quriladi muhabbatni ya'ni er xotin bir birini sevishni ustiga quriladi va haq huquqlarni rioya qilishga quriladi alloh taolo bizni kuchimizga aqlimizga qarab turib bizga alohida vazifa berdi ayol kishini tabiatiga yaralishiga qarab alohida vazifa berdi muhabbatdan keyingi darajada mana shu haq huquqlar turadi nega muhabbatni de birinchi darajaga qo'yyapmiz chunki xotinni to'g'ri ma'noda seva bilgan erkak va erini to'g'ri ma'noda seva bilgan xotin bular haq huquqlarni o'qimasa yani ham bir birini zo'r olib yurishadi haq huquqlar qachonga kerak bo'lyapti qachonki muhabbat susaygan mahalda endi bir birimizni nima qilishimiz kerak haq huquqlarni rioya qilishlik bilan iloji yo'q bir birimizni ushlab turishimiz kerak bo'ladi ana mustahkam oila ikkita narsani ustiga qurildi shuning uchun yoshlar uylanayotganingizda sevadigan qizga uylaning qizlarimiz ham yaxshi ko'radigan er tanlasin ya'ni nima deganim ko'rinishini baholamadik eslasanglar a juft halol tanlashlikda ko'rinishidan ko'ra ichki dunyosi muhim chunki mana bu joyda chiziq tursa devorda chiziq tursa men masjid imomi bo'laroq manashid chizigqni ko'rmashim mumkin nega ko'rmayman chunki ko'z o'rganib qolgan ana shuning uchun xulqi go'zal bir xotin oling agarchi ko'rinishi hunuk bo'lsa ham siz afsus qilmang nega desa oilada har kuni kunduzi ham o'sha xotin kechasi ham qo'qqisdan cho'chib uyg'onib kelsangiz ham o'sha xotin ko'raverib ko'zingiz uni go'zal hunukligini farqlay olmay qoladi yoshlarimiz diqqat qiling ayol olayotganda ammo xulqi barbod bo'ladigan bo'lsa siz uni eplay olmaysiz ana o'sha xotin olganda xotin tanlagan mahalda ayollarimiz ham er tanlagan mahalda sevadiganni tanlang deganimiz sifatligini tanlang axloqi go'zalini tanlang siz uni rostdan sevib qolasiz muhabbat bilan ishqni darsimiz davomida farqini tushuntirib o'tamiz ishq sof tuyg'u tüy deb qo'yadiyu ishq sof tuyg'u emas ishq birodarlar kasallik haqiqiy muhabbat boshqacha bo'ladi muhabbat bilan ishqning o'rtasida farqi bor dars davomida aytib o'tamiz o'sha siz uni sevadigan uni qalbingiz bilan sevib qoladigan sifatdagi odamni topa olsangiz oilangiz kelajakda mustahkam bo'ladi va undan tashqari ikkolar ham savodli bo'lsangiz yoshlarimizga ko'p aytyapman o'qing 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 uka deyapman sababi mana bu kurgazo'r keng bo'lmaguncha dunyo qarash keng bo'lmaguncha baribir muammolarni yecha olmaymiz qur'onni zo'r yodlab chiqing siz qur'onni ma'nolarini tushunmagan bo'lsangiz problema yecholmaysiz shuning uchun qo'lingizga tushgan kitobni sog'lom bo'lsa o'qib tashlang bolalar bugun maktabda ham o'qimayapsiz universitetda ham o'qimayapsiz va yana asosiy yemirilishga oilalar buzilishiga sabab bo'layotgan kör narsa ko'r ko'roni yevropaga taqlid qilish bo'lsa yevropa hayoti boshqachayu to'g'rimi eriga xohlasa tegadi xohlasa eri bor mahalda ham do'stlari bilan yurib ketaveradi biz tushunyapmizmi shu narsalarni televizorda ko'rib olib turib hayotimizda shuni tasavvur qilishga harakat qilyapmiz agar siz o'qimasangiz uka kelinlar qizlar o'qimasangiz zuvochkani chaynab yuraveradigan bo'lsangiz katta telefonni oliolib obro' qozonib o'sha telefon bilan demak mustahkam oila muhabbat va haq huquqlarni rioya qilishga quriladi haq muhabbatdan keyin albatta inson ilmli bo'lishi kerak o'qigan bo'lishi kerak kitob o'qigan bo'lishi kerak bolalar o'sha yani, suzoqdagi kutubxona nimaga ochildi deb o'ylaysiz bilasizmi nimaga ochildi deb o'ylaymiz biznes uchun bo'lmasa kerak shu to'g'rimi birodar jamiyatga g'am qilinyapti tushunyapsizmi <laughs> <Şu> <laughs> moshinadan o'tib ketayotib ikki yuz so'mga bitta kitob olib uyingizga olib kirib o'qishga qizg'anib turib lekin do'stingiz o'sha mahalda telefon qilib qolib do'st bir osh olib bermaysanmi desa ikki ming so'mga osh olib berishga rozi bo'layotgan bo'lsangiz bilingki siz past odamsiz siz aqlingizni o'sishidan ko'ra qoningizni o'sishiga g'am qiladigan odamsiz xato ya gapirdim birodarim domlalar harakat ha? qilyapti boshqaruvchilar harakat qilyapti siz ham endi turing o'rningizdan jamiyatni o'nglanishlik uchun o'zimizni aqlimizni o'sishligi uchun farzandlarimizni o'sishligi uchun harakat mehnat qilaylik ya'ni oranglarda juda ajoyib insonlar bor buni inkor qilmaymiz hammamizga gapirilgan gap demang ammo o'shanaqa odamlar bo'ladigan bo'lsa gap egasini topsin endi o'sha mustahkam oila ikkita narsani ustiga qurilayotgan bo'lsa shuni teskarisi oilalarni buzaveoradi yo ya, muhabbatsizlik ya'ni sevgini yo'qligi otalar o'shaning uchun qizlarimizga ham yigitni ko'rsatib uni sifatlarini qarab qizigizga baho berib kuyov bo'lmishga baho berib keyin turmushga bering oilasi qiziqtirib qolsanglar yaxshi yashab ketadi boy ekan palon ekan demasdan qizingizni ko'ngliga ham qarang payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam aytdimi bokira qizlar to ulardan izn so'ralmaguncha turmushga berilmaydi dedi so'rab ko'rish kerak qizim palonchi ulamolar aytadi bir joydan qarindoshlardan sovchi kelibdi tegaverasanmi deyish izn emas falonchi qarindoshimiz falonchi o'g'li falon joylarda o'qigan ekan axloqi ham go'zal ekan gaplashib ko'rdim sen ham ko'rish keyin turmushga uzatiliadi oilalarimizni mustahkam qilishlik uchun ilk qadamlarimizni chiroyli bolsaylik birodarlar demak oilani buzilishligi muhabbatsizlik va keyinchalik haq huquqlarni er o'zini haqqini ado qilmaslik ayol kishi o'zini haqqini ado qilmaslikni orqasidan keladi ekan endi birodarlar muhabbatsizlik qayerdan keladi sevolmaslik birinchi bir ko'rgan mahalda inson olmay qolishi mumkin ayol kishi ham erkak kishi ham shuning uchun tarbiya qilayotgan mana xosatan qizlarimizni shunday tarbiya qilishimiz kerak men o'tgangi darslarda ham aytdim onalar diqqat qiling sizni g'am hayolingiz farzandingizni tarbiyasi bo'lsin ko'chaga chiqib ketib qoldingizmi to'yma to'y gapma gap yuribsizmi bolangizga u maktabga berib qo'ydim bu maktabga berib qo'ydim deb ishonmang onani tarbiyasi boshqacha tarbiya onani tarbiyasi mehr bilan qalbdagi ruhiy bir his bilan keyin ta'limot kiradi boshqa joyda maktab universitetlarda bog'chalarda shunday nazariy ilm bo'ladigan bo'lsa onaniki ruhiy ilm bo'ladi shuning uchun onalar qizlarni yaxshi tarbiya qiling qizingizga qarang kelajakda er uni bir ko'rishda sevadigan qilib tarbiya qilishga harakat qiling ko'rinishini ham nimasini ham axloqini ham albatta axloqini birinchi ustida ishlaysiz ko'rinishida ham masalan qiz bola chiroyli bosmayotgan bo'lsa onani vazifasi nima qizim chiroyliroq bosgin deydi qarang oldingilar shunday tarbiya qilgan bundoq ipni qo'yib olib nima qilgan tarbiya qilgan qizlarni bostirib yana muomalasiga masalan qiz bola erkak kishiga o'xshashroq gapirishni uh, işte, boshlasa nima qilish kerak ey qizim ovozingni o'nglagin qiz bolaga o'xshab gapirgin uh, deb turib onalar tarbiya qilish kerak hatto otalar tarbiya qilish kerak qarang besunaqay o'sib qolsa men doim shu misolni keltiraman yosh novda yerdan chiqayotganda o'nglab olmasa yosh novdani katta buta bo'lgandan keyin kesishdan boshqa chorangiz qolmaydi uni o'n besh yoshdan keyin qizlarimiz umidsiz bo'lmasin harakat qilsin lekin o'n besh yoshdan keyin kech bo'lib qoladi qiz bolani o'nglashga mana muhabbatsizlik bir ayol kishini shunday ko'rgan mahalda axloqi barbod keyin o'zi ham bir yoshligida chiroyli tarbiya berilmagan bo'lsa har tarafdan erkak kishi uni sevolmay qolishi mumkin bu bir undan keyin o'sha muhabbat bilan ishqni aytib o'tay birodarlar yoshlarimiz tushunmay qolyapti bugun sevish deganda yurib sevishni o'ylashyapti şey hech qachon inson yurib sevolmaydi sevgi nima degani bu haqiqatdan pok tuyg'u o'zi hamma tuyg'ular mo'tadillashganda poklashadi g'azab ham o'zini o'rnida pok tuyg'u agar ollohni shariatni poymol qilinayotganda g'azab qila bilsangiz pok tuyg'u bu ham ovqat yeyishlik me'yorida bo'lsa pok tuyg'u bu ham tushundingizmi <laughs> shahvat ham hammasi me'yorlashgan mahalda pok tuyg'uga aylanadi sevish ham shunday ammo hamma sifatlar agar me'yordan oshib ketsa ham buziladi pasayib ketsa ham buziladi shu kabi me'yordan oshgan muhabbat bu kasallik deyiladi u ishq deyiladi birodar ishq bilan sevgi muhabbatni o'rtasidagi farq nima sevgi yillar davomida shakllanadigan sifat ishqchi bir ko'rib turib u bilan qo'shilishni chiroyli ekan xulqi go'zal ekan e u bilan maza qilib qo'shilsam degan sifat bu ishq deyiladi birodarlar bu qachon tugaydi bu bu birinchi yaqinlik qilgan mahalda ishq qolmaydi birodarlar shuning uchun o'n yil bir birini yetalab so'dirab yurib turib keyin oshiq moshiq bo'lib qoldik deb keyin nikohdan keyin chimildiqdan keyin etaman bitta tursa oldida ikkovi bittasi bir bittasini maymun tasavvur qilyapti qani senlarni oshiq moshiqliging u kasallik edi u u qalbdagi kasallik ishq kasalligni shayton bir biriga yaxshi ko'rsatayotgundi ishq birinchi jimo bilan tugaydi bitta ko'rishda işte, bittasini sevib qoldim degan narsa yo'q birodarlar sevgi asta sekin yuzaga keladi yillar yashashni orqasidan keladi haqiqiy sevgi yashab ko'rganidan keyin bo'ladi ayoliz sizga mehribonligini ko'rasiz a kechalari ayol og'riyotgan bo'lsa erkak ham turib unga dori darmon tayyorlayotgan ayol kishi ko'radi a ikkovi bitta bitta jasadday bitta odamday harakat qilib qolgandan keyin bir biriga mehri tushib haqiqiy sevgi yuzaga keladi biz aytgan narsamiz sevgi degan shu o'ylamanglar yoshlar bitta qiz bilan bog'larga yurib bir birini sevishib qolish emas to siz yaqinlik qilmaguningizcha siz sevgi nimaligini bilmaysiz shuning uchun bolalar xato qilmanglar ishq bilan nima muhabbatni o'rtasida farq bor ishq kasallik bu ishq sof tuyg'u desa bekor aytibsan deng bugun mana psixologlarni gaplarini eshitaman psixologlar chiroyli gapirishadi men hatto hurmat qilasin bularni lekin <gün>? shunaqa katta ishtibohlari bor hayotda men aytaman qur'oni karim bizga ona ma'lumot bergan asos asos ma'lumotlar bergan qur'onni o'qib olgan odam adashmaydi hayotda inshaalloh psixologlar noldan noldan harakat qilib o'zlaricha to'g'ri yo'lni topmoqchi bo'ladi odam topa oladimi mı, topa olmaydimi men aytdim agarda aqlli inson to'g'ri yo'lni topishi imkoni bo'lganda muhammad alayhisalotu vassalam topish kerak edi topish kerakmidi shu kishi chunki bunaqa aqlli inson hayotda yo'q birodarlar muhammad alayhissalotu vassallam to'g'ri yo'lni to'liq aqli bilan topolmadi shuning uchun biz sizni adashgan holda topib to'g'ri yo'lga hidoyat qilmadikmi dedi ana bugungi psixologlar haqida nima deysiz agarchi bu greklarga borib taqalsa yunonlarga borib psixologiyani tagi taqalsa ham şey o'sha yildan beri haqiqatni to'g'ri yo'lni istab kelishyapti haligacha topish olmaydi nega qur'oni karimdan yuz o'girganligi uchun shuning uchun aytaman birodarlar o'sha bugungi hamma psixologlar bir maslahat berayotgan bo'lsa falon qilayotgan bo'lsa kerakli joylarini oling ammo shular to'g'ri deb o'ylab olmang qur'onga qaytmagunicha to'g'rilik yo'q to'g'ri domla ba'zan nima qilishi mumkin u o'zini tilini zo'r qilib qoidalar bilan gapirib olib chiroyli bir qandaydir bejirim lug'atlarni ishlat olmashi mumkin ma'ruzasida ammo ularda buyuk parvardigorni haq so'zlari bor shuning uchun haqiqatni kimdan istashimiz kerak domlani ma'ruzalaridan istang holbuki psixologni palonchini gapidan foydalanishingiz mumkin aytmoqchi bo'lgan narsam yana muhabbat bilan sevgi ishqni o'rtasidagi haqiqatni ham ularni so'zidan emas qur'oni karimdan istang tushunyapmiza birodarlar a masalan endi o'sha şey, e, muhabbatsizlikda o'sha şey, hayot davomida muhabbatsizlik tushadi buni ayol kishi shuni bilib oling eringizni ko'nglidan qolib qolsangiz tikkalanish qiyin bo'ladi erkak ham ayolni ko'nglidan qolib qolsa tikkalanishi qiyin bo'ladi ko'p aytamiz bolad. bolad. qarang hatto payg'ambarimiz alayhilotu vassalam safardan kelayotganda kechasi uyga kirgizmayapti kirgiz, kirgiz sahobalar ertaman kerasizlar deyapti nega desa xotining sochlarini tarab senga tayyorlanosin deyapti kechasi shunday de kirib qolsang uni yomon holatda ko'rib qalbingda unga nisbatan muhabbat so'nib qolmasin dedi ayollarimiz diqqat qiling erkak kelayotganda ba'zilar bir ikki yil yashagandan keyin besh yil yashagandan keyin uyog'i palo portish bo'lib ketadi o'sha oshxonadagi kiyimlari bilan erini kutib oladi uylar ivirsigan bola ko'rib olsa bo'ldi xuddi abadiy yashaydigan to... mayli abadiy yashang chunki bizni urfda shundayki bola ko'rganingizdan keyin hamma tish tirnog'i bilan sizni yashatishga harakat qiladi mayli bechoralar yashashsin ammo muhabbatsiz hayotni ne lazzati bor ayollarimiz eringizni muhabbatini ushlashga harakat qiling sizni hayotdagi eng ko'p qiladigan ishingiz sizni o'sha şey, o'ylanishingiz tafakkuringiz faloningiz faloniz erimni qanday qilib o'zimni sevdirsamikin erimga deb o'ylanib yashang mana baxtli bo'lasiz baxtni kaliti eriz sizni sevishligidan hayot davomida muhabbatsizlik tushib qoladigan bo'lsa taqvolik inson yo o'sha ota şey, bobosiga quloq solib kattalarga quloq solayotgan sekin yashab yuraveradi ammo bilingki darvozadan uyga kirgisi kelmay qoladi muhabbat yo'q bo'lib qolsa muhabbatda ushlanglar ayollar o'zizga shunaqa qarang ko'chadagi ayollar sharmanda bo'lib qolsin eringizni oldida ayollarimizga ham nisbatan erkaklar shunday bo'lsin muhabbatini so'ndirib qo'ymang ayol kishini bir qalbi parchalanib ketsa keyin aldaysizmi falon qilasizmi muhabbat tikkalanmagandan keyin u ham endi bolam uchun deb yashab qoladi u ham shu gap so'z bo'lmasin deb yashab qoladi shuning uchun muhabbatni erkakga ham ayol ham tikkalashga harakat qilsin va keyingi darsimiz bitta dars qoldi juma kuni buni davom etkizamiz oilamizdagi kelishmovchiliklar va ularni yechimlari haqida juma kuni davom etkazamiz birodarlar va darsimizn ikkinchi qismi taloq edi taloq kattaroq mavzu ekan o'shanga bu birinchi mavzuni ozaytirib turdim va bu ko'proq takrorlashga ehtiyojimiz bor mavzu bo'lgani uchun keyingiga qoldiryapman ho'p taloqqa kirishamiz taloq nima uchun taloqni o'rganamiz birodar ba'zilar ey taloqni ham mana domlalar bosh o'zi taloqni o'rgatib qo'yapti xalqqa deydi domlalar taloqni xalqqa o'rgatib qoldi keyin taloq deydi tushunaylik birodarlar hayotda sevgi muhabbat bilan haq huquqlarni rioya qilib yashash bo'lsin birodarlar shariatimiz bunga qattiq turdi ammo agar bir biriga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa iloji yo'q ajralish kerak bir, bir ayolni tasavvur qiling hayotda bo'lyapti bunaqalar erni yoqtirolmay qolgan qaynni qaynotani xonadonni yoqtirolmay qolgan chunki zulm bo'lib qolishi mumkin to'g'rimi onasiga kelsa men xalqni ichida nima deyman gap so'z falon ikkita bolang bilan qayerga borasan bitta bolang bilan qayerga borasan yoq bunday u yoqqa borsa u bu yoqqa kelsa bu o'rtada endi iloji yo'q nima qiladi ko'prik tepasidan pastga tashlaydi endi o'zini shariatimiz u darajaga olib bormaydi alloh subhana taolo ayol erkakni <humna> lakum lahun. ayollar sizlarni kiyimingiz va sizlar ham ayollarni kiyimisizlar dedi ya'ni er xotin haqida aytdi xuddi bizga ulamolar har xil tafsir qilgan va o'sha tafsirlarni foydalarini ichidan bittasini aytib o'taman libos bizga keng kelib qolsa ham kiyishimiz qiyin tor kelib qolsa ham nima qilishimiz qiyin kiyishimiz qiyin birodar o'rta hol masalan tor kiyimni bozordan olib olib shkafigizda turadi to'g'rimi foydalanmaysiz ayol kishi ham shunday ayol kishiga erni sifati to'g'ri kelishi kerak erkak kishiga ham ayolni sifati to'g'ri kelishi kerak hatto hanafiy mazhabida eslasanglar dadani iznisiz qiz erga tegib ketsa bo'ladi degan fatvo bor edi ammo imom azam abu hanifa rohimllham nima deydi agar qiz bola tengi bo'lmagan odamga turmushga chiqib olsa dada qozi orqali o'shalarni ajratib yuborishga haqqi bor deydi tenglik shart birodarlar shuning uchun taloq masalasi shuki agar borib ip uziladigan holatga kelib qoldi la daror va la diror yengil yashaylik balkim ikkinchi turmushi bilan nima bo'lib ketishi mumkin u qancha hayotimizni kuzatsangiz birinchisi bilan o'xshamagan ikkinchisi bilan zo'r bo'lib ketgan bu masalani taloq masalasini yengil olaylik demoqchi emasman o'xshamay qolgan joyda yengil olaylik buni yengil qaraylik shuning uchun ajrashib chiqqan ayolni ham chiroyli qabul qilish kerak inson bizda erga tegmagan qiz bo'lsanglar birinchi raqamdagi qizda to'g'rimi mu? muhammad alayhialotu vassallam kimga uylandi hodisha roziyallohu anhuga farzandlar bor xotinni oldi birinchi hayotida shuning uchun bu bokiralik masalasi birinchi raqamdagi ish bo'lmasi kerak bolalar ming afsuski bizni urfimizda shu bor men kecha kuni aytib berdim bir yigit yaxshi bo'lishi mumkin oilasi bilan ajraib ketgan qizimizni voy ajrashgan ekan qizimni unga bermayman deydi kim bo'lsa ham to'g'ri kelsa ba'zan qizini berib oladi ajrashib ketgandan keyin keyin bunga loyiq bo'lib qolarmish o'zicha yo'q bu bokiralik turmush ko'rib ajrashdi degan narsalar bizni birinchi raqamga ge chiqmas kerak odamni sifati birinchi raqamga ge chiqish kerak bu ajrashgan ekan polon ekanm emas sifatiga qaraylik qiz bolani e ham xuddi shunday ajrashgan qiz ekan demasdan uni sifati bormikan yo'qmikan bitta ajrashsanglar hayolimizda nima bor aniq yomon bu deydi yo e, balkim o'xshamagandir to'g'rimi mana nimaga birinchi eri bilan yaxshi yashamasdan ikkinchi eri bilan yaxshi yashab ketyapti sifati to'g'ri kelib qolgani uchunmi ayni sizga tor kelgan kiyim balkim boshqasiga to'g'ri kelib qolar taloqqa yengil qaraylik demayapman ammo taloq holatiga yetib borgandan keyin buni chiroyli ado qilish kerak birodar bittasiga endi shunaqa holat bo'lib qolibdi chiroyli ajrashinglar desak ajrashishni chiroyligi bo'lmaydi deydi endi yani bu kishi tushunmasdan inkor qildida ammo qur'oni karimda alloh subhanaa taolo nima deyapti yo ya chiroyli yashanglar yo ya o'xshamasa chiroylik ajrashinglar deyapti shuni tushunib olinglar bizda albatta ajrashish deganda de qanday bo'ladi urush janjal beshlik ko'tarib bir biriga vahima qilib to'polon qilish kerak keyin haqiqatdan shunaqa ekan narigi tarafga vahima qilib yubormasangiz qo'rqoq birinchi musht ko'tarib deydiyu kim taraf sekin bo'lib qolsa narigi taraf haddidan oshaveradi ekan yo <laughs> unaq tushunmanglar birodar masalan astag'firullah endi qur'ondan uzoqlashib <laughs> ketganimiz ajrashish kelib qoldi taloq bo'lib qoldi endi buni ham chiroyli tushunishga harakat qilish kerak demak taloq nima desa taloq birodarlar nikoh tasavvur qiling ikkita ipni bir biriga bog'lashliga ikkita arqonni bir biriga bog'lash bu nikoh ikki xil arqon bittasi oq ok, bittasi ko'k iplar kelib bog'landi taloq degani qaychi bilan o'sha bog'langan joyni kesib yuborish degani ikkovi ikki taraf ketib qoladi endi tushundika bu taloqni ham o'ziga yarasha yo'l yo'rig'i bor eng katta problema taloqni mana nima uchun dars qilib o'tyapmiz zo'r shanslarimiz bor bir marta taloq ber o'ylanishga imkoning bo'ladi to'g'rimi bizda eng katta xato shu asabiylashgan mahalda taloq faqat uch taloq bilan tushadi ekan deb o'ylaydida de, bittada de uch taloq deb deboadi yani keyin yo'l topolmay qiylanib yuradi <laughs> albatta asablar o'ziga kelgan mahalda nima qilasiz afsus qilasiz nadomat qilasiz shuning uchun shariatimiz yo'llar bergan taloq masalasini yaxshi tushunib olaylik kerak bo'lib qolgan mahalda chiroyli foydalaning buni taloq masalasida birodarlar tushunishimiz kerak bo'lgan yana bir masala har biringizga hozir taloq gapini aytayotganimda o'zizmidi do'stizmidi atrofingizdagi insonlarmi taloq masalasiga tushgan men bu gaplarim bilan ayni sizga fatvo berish niyatim yo'q buni imkoni ham yo'q men sizga taloq haqida gapirib o'taman hukm bermoqchi emasman ya'ni imkoni yo'q buni hukm berishni har bir odamni taloq holati har xil bo'lishi mumkin bu darsni eshitib demak o'zigizcha hukm chiqarib olmang domla manday dedi demak bizniki manaday har bir taloqni yechishligi uchun masala domlaga murojaat qilinish kerak domlaga borasiz ayol va erkak taraf bo'lgan holatni gapiradi shundan keyin domla taloqni bayon qiladi qanaqa bo'lganligini tushunadia darsimiz mavzusi har biringizga hukm berish emas bu joyda tushunib e, olishga harakat qiling taloq nimaligini yaxshi bilib olaylik va uni qanday foydalanish kerak taloq o'zi manhu hozir aytib o'tganimizdek inson zarur bo'lib qolgan mahalda uni diqqi nafasga olmang borib turib o'zini o'ldiradigan darajaga yetmasin kufr xalqlari biz islomdan boshqa kishilar ko'p tanqid qildi sizlarda taloq masalasi bor idda masalalari bor bizda yo'q zo'r ayol kishi xohlasa shart ketaveradi dedi bugun zararni o'zlari ko'rib turibdi vaqtimiz yetmaydi buni zararini sanab chiqqani alloh taoloni hukmidaqa go'zal hukm yo'q birodarlar jon qalbimiz xotirjam bo'laversin taloq masalasi juda yam insoniyatga kerakli masala ammo nima uchun taloq yomon ko'riladi desa chunki iblis yaxshi ko'rganligi uchun yomon ko'rinadi mana jobir roziyallohu anhudan keladi iblis suvni tepasiga ku'rshisini o'rnatadi so'ng askarlarini har tarafga yuboradi iblisga eng yaqin ishchisi kim desa eng katta fitna qilgani deydi eng katta yomonlik qilgani iblisga yaqin turadi ekan bir shaytonini chaqiradida nima ishlar qilding deydi palon palon qildim deydi yana bittasini chaqiradi nima ish qilding desa eri xotinni o'rtasiga tushib olib vasvasa qildim vasvasa qildim vasvasa qildim hatto ularni ajratib yubordim deganda oldiga yaqin qilib olib keladi ekan o'shani nega bugun birodarlar yer yuzida urushlar janjallar to'polonlar bo'lyaptiyu katta bir ishlar satanistlarni bir ig'volari fitna fasodlar nima deb o'ylaysiz iblis bilan maslahat bo'ladi birodarlar buni metafizik deb turib ishonmashingiz mumkin lekin bu bor narsa iblis odam shaklida maslahatlarni ichiga aralashadi yaqinda bir nima bo'ldi bir jinni gapirtirishibdi arab olimlari gapiryapti haligi jin ifrit jin ifrit jin jinlarni kattalaridan hozir bugungi kunda iblisga eng yaqinlaring kim o'zgaribdi endi u ham oldinlari nima edi ekan ayol kishini buzib yuborsa taloq qildirib yuborsa katta yaxshi ish qilgan ekan bugun eng katta iblisga yaqinlaring kim desa bugun katta katta odamlarni vasvasa qilib davlatlarni o'rtasini urushtirib yuborish odamlarni qonini to'kish programmalarini ishlab chiqishlik kim shu vasvasani kattalarga sol olsa mana shu eng iblisga yaqin bo'ladi nima bo'ladi desa hatto iblis kursidan tushib o'shani o'tirg'izadri ekan kursisiga bu iblisni galustukda kastim shimlarda kiyib olib majlislarga aralashishligi dalil de payg'ambarimiz alayhialot vassalamni makkadan haydab chiqqani kofirlar jamlandi muhammadni qanday qilib yo'q qilsa ekan hozir shunday qarshi chiqsak orqasidagi qavm bizga qarshi chiqadi nima qilsa ekan deganda o uzoqdagi bitta oqsoqol suratda iblis keldi bu o'sha majlisga qatnashdi badr voqeasini qarasangiz suroqat molik suratida kofirlarni oldida ot mingan holatda yuringlar deb de, kofirlarni musulmonlarga qarshi qayradi odam suratida yuradi birodarlar katta katta majlislarga qatnashadi va eng iblisni shu yomon ishlaridan bittasi nima ekan oilalarni ajratishga o'ta haris nega desa buni orqasida juda yam katta hunuk ishlar bor masalan zinolar shu oilani buzilishidan sodir bo'ladi g'iybatlar tinmay vahima g'iybat E, bolalarni zoya bo'lib ketishi qarindosh urug'chilikni uzilishi hammasini tekshirsangiz qayerda ekan taloqni orqasidan kelib chiqadi taloqni shuning uchun yomon ko'ramiz birodarlar shariatimiz qachon taloqqa ruxsat beradi qachonki er xotin bir biri bilan rostdan yashay olmasligiga ko'zi yetsa er xotin bir birbir biriga bir biri bilan chiroyli oila qura ko'zi yetsa keyin taloq shariatimiz muboh deydi bunga dalil alloh da taolo aytyaptiki agar sizlar er xotin ollohni hadlarini qoyim qilolmasligidan qo'rqsanglar endi ayol kishi o'zini erini talağ, eridan talog'ini so'rashligida hech qanday gunoh yo'q dedi taloq masalasi domlalarga o'ta ko'p savol bo'lib keladi bizni katta problemamiz birodarlar ilmni bilmasligimiz mana arab davlatlarida ilm tarqagan davlatlarda har bir masalani buzilib qolgan joylari bundaycha aytsangiz bir daraxt shoxlarida bo'ladida problemа bizni diyordagi problemalar daraxtni tagida yuradi nimaga desa chunki ilm yo'q o'zi oshuning uchun taloqni aslini bilib oling kim kimni taloq qiladi er xotindimi xotin hatın ernimi er xotinda <laughs> nega ayol kishi emas erkak kishi taloq qiladi desa mana ayollarimiz ham bu masalani to'g'ri qabul qilsin mana ayollarimizga savol shu kungacha mana yigirma yil o'ttiz yil yashagan bo'lsangiz to'g'risini ayting eringizni nechi marta taloq qilgan bo'lasiz sanay olmayman deydi <laughs> nega bu to'g'ri tushunaylik mana bola tarbiyasi uchun ayol kishini shunday bir tez his tuyg'uli qilib qo'ydi endi bu his tuyg'u bilan taloq qo'yishlik durust emas talaq uchun birodar kerak bo'lsa bir yil o'ylaning bir pasda bo'ladigan ish emas o'ylaning rosa o'ylaning xotinim bilan ajrashib ketsam nima bo'ladi bolalar nima bo'ladi ko'p o'ylangandan keyin bo'ladigan ish yoshlar diqqat qiling bir pasda menda ekan huquq deb ayol pel bo'lib olmang uzoq o'ylaning alloh taolo o'ylangda masalan bishkekka chiqib ketyapsiz to'rtta odamsiz masalan sizga bittasi moshinasini bersa to'rtta odamni ichidan kimga topshiradi rolni ishongan odamga topshiradida yaxshi minadigan avaylaydigan haligi yamalardan ehtiyot qilib yuradiganga topshiradi alloh taolo nega sizga taloqni sizni qo'lingizga topshirdi sizga ishonyapti alloh subhanaa taolo tushundika demak erkaklar taloq beradi ayollarni talog'i o'tmaydi yaxshi ham ayollarga berilmagani chunki oilalar yo'q ulos bugungi kunda birodar darsni yaxshi tushunishga harakat qilinglar qachon buna yani, <laughs> endi bunaqa taloq darslari ya'ni qayerda o'qiysiz nima bo'ladi qayerda kitobni sizga kim tushuntirib beradi bilmadik shuning uchun yaxshi tushunib oling birodar uyqusiramasdan diqqat qilib o'tiringlar darsga endi taloq birodarlar ikki turli bo'ladi ekan o'sha qaychimiz ikki turli bo'ladi ekan ochiq sarih ajrashishni qasd qilib aytilgan gap bo'ladi ekan u gap boshqa narsani ehtimoli yo'q masalan taloq deganda kim boshqa narsani ehtimol qiladi uyingga yo'qol desa taloq be taloq ma'nosi bo'lishi mumkin ajrim ma'nosi yo bor uyingga borib ko'zimdan yo'qolib turgin boshimni og'ritib yubordging degan bo'lishi mumkin to'g'rimi bular kinoya lafslari deyiladi kinoya lafslarida de, ikkita narsani ehtimol qilgan lafzlarda niyatga qaraladi ekan bo'lmasam ochiq lafslarda ochiq taloq so'ziga o'xshash yo sen bilan ajrashdim deganga o'xshash narsalarda niyat shart emas ekan bir odam hazillashib xotiniga taloqsan deb yuborsa taloq tushaveradi ekan jon hazillashib bizni mashab hanafiy mashab taloq masalasida juda judayam qattiq turadi hatto majbur bittasi aytirsa ham taloq deb olsa taloq tushveradi bizni mashabda tushundika hozir bularni aldida aytib olib keyin yashab yuraveraman ichimda taloq niyat bo'lmadiyu desa tushaveradi ekan bu taloq qarang ammo kinoya lahzlarda uyingga ketib tur yo'qolib tur ko'zimga ko'rinmay tur degan gaplarda taloqni qasd qilib aytgan bo'lsa ajrashishdi taloq tushadi uni qasd qilmagan bo'lsa taloq tushmaydi bu yeriga ham tushunib oldikmi ochiq kinoya lafzlar bilan demak taloq qo'yiladi ekan ichida taloq qo'ysa tushadimi tushmaydimi rosa achchig'iniz kelib ketganda bo'lib ketishi mumkinda taloq dediz ichingizda tushadimi tushmaydimi bu desa tushmaydi ekan bunga dalil olloh hadis bor ekan nabiy sallallohu alayhi vasallam aytyaptilar albatta alloh taolo ummatimdan ichi gapirgan narsalarni ko'tardi ya'ni gunoh yozmadi ichida gapirilgan gaplar sahobalar ham keladi yo rasululloh ichimizda shunaqa bir hayollar bor tashqariga chiqarsak biz halok bo'lib ketamiz u shubhalar deganda yo'q deydi bu iymonli kishida bo'ladi shuni singari ichimizda gap so'zlarga javob bermaymiz ekan modomiki unga amal qilib yubormasak yo gapirib yubormasak ichimizda qo'yilgan taloqlar o'tmaydi ekana shuni bilingki birodar taloq masalasini yaxshi tushuninglar bir odam ajrashib ketgan bo'lsanglar albatta bu bu muammolik narsa deb o'ylamang balkim haqiqatdan to'g'ri kelmagandir bu narsa lekin bu, bu taloqni yengil sanashlikka olib bormasin <laughs> kinoya taloq qanaqa bo'ladi sarih taloqni tushundik ochiq aytasiz sarih taloqda sarih taloqda nima bo'ladiekan ochiq sen bilan ajrashdim sen bilan yashamayman uying e, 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 masalan taloq qildim bizda taloq arabchasi tola qun deyiladi bizda de taloq deysizmi taloq deysizmi xohlagan t bilanmi to bilanmi farqi yo'q taloq lafzi bizda nimaga ishlatiladi ajrimga ishlatilinadi shuning uchun bunda niyatga qarab o'tilmay taloq tushadi ammo kinoya lafzlarida masalan ko'pchilik aytadi domla men uyingni yo'qold deyubordima lekin taloqni qasd qilmagan edim deydi taloq tushmaydi bu holatda ehtimoliy lafzlar bilan niyat ketsa keyin taloq tushadi bo'lmasam taloq tushmaydi keyin yana bir qoida ba'zilar aytadi domla da taloq qo'ydimmi qo'ymadimmi bilmayapman deydi shubhahlanib qoldim nikohlanishingiz aniqmi ha deydi talaq qo'yganiz shubhami ha demak aniqlik shubha bilan ketmaydi siz taloq tushmagan o'rtangizga deb hukm berasiz unga tushundik al yaqin la layazu bishak yaqin shak bilan ketmaydi gumon bilan kim talaq qo'ydimmi qo'ymadimi gumonda bo'lsa lekin nikohlangani shohidlar bilan aniq bo'lsa shunga o'xshaydi masalan tahoratda ham shu tahorat olganingiz aniq lekin tahorat ketkizganingiz gumon hukm nima tahorati bor deb bilamiz endi yani de bir odam rosa urushayotgan holatda kinoya talaq qilib yuborsa uyingni yo'qol debyuorsa shu talaq bo'ladimi bo'lmaydimi desa bizn mazhab buni talaq deb hisoblayotgankan boshqa mazhablarda holat taloqni bi masalan urushayotgan holatda uyingna yo'qol dedimi bizni maa buni nima deb qabul qilibdi taloq deb qabul qilib qiloa ekan ya'ni bu aytyapman qaranglar birodarlar bu narsani o'rganib qo'yaylik lekin o'zigizga hukm chiqarib yuormang baribir domlaga uchrab qo'ying taloq masalasida domla yaxshiroq biladi holatingizni taloqni bildirib qo'yish shartmi mustahab bo'ladi ekan xotinga taloq qo'ygandan keyin qo'ni qo'shni ikkita yaxshi guvohni chaqirib men xotinim bilan ajrashib ketdim deb qo'yish kerak bo'ladi ekan alloh subhanaa taolo ikkita adolatli odamni guvoh qilib qo'ying degan ekan taloq masalasida ham bir kishini nechta taloq huquqi bor bornec uchta sizda uchta huquq bor xotiningiz bilan uch marta ajrashsangiz bo'ladi xotinni ham eri bilan uch marta ajrashsa bo'ladi lekin bu taloqni bittada ishlatib qo'ysangiz ham bo'ladi ekan uch marta bo'lib bo'lib ishlatsangiz ham bo'lar ekan bittada bir bo'lib bo'lib degani masalan xotin bilan kelisha olmayapti bir yil o'ylandi ikki oy o'ylandi oxiri ajrashib ketamiz shekilli deb bir marta xotinga taloq bersa shu bilan o'rtasi uzilib ketmaydi hatto nikohsiz qaytib olsa bo'ladi uyda o'tirgan holatda iddasida shuni yoshlar o'rganib olinglar birdanla uchta taloqni berib qo'yib keyin yo'l istab yurmanglar yo'l yo'q uchta taloqqa bir kishini uchta taloqqa huquqi bor ekan alloh taolo aytyapti taloq -ma ikki marta bo'ladi yo yaxshilik bilan yashanglar yo ya yaxshilik bilan ajrashinglar ammo uchinchi marta taloq qo'yilgandan keyin boshqa yo'l yo'q hatto boshqa erga tegib chiqmaguncha endi taloqni sunnati ham bo'ladi ekan bidati bidat taloq ham bo'ladi ekan bu nima degani sunnat taloq degani taloq sunnat amal emas talaq taloq yomon amal o'zi lekin taloq qo'yilayotgan mahalda chiroyli taloq qo'yishlik uslubi bor ekan o'shaning uchun sunnat taloq deyilyapti tushundinmi qanaqa bo'ladi desa xotin kishi hayzdan poklanganda unga yaqinlik qilmasdan turib taloq qo'yishlik bu sunnat taloq ekan alloh taolo iddatiina ularni iddasiga moslab taloq qo'yinglar dedi oyatda hozir mana qarang pokilangandan keyin bitta qo'shilib olib turib keyin talab qo'yadigan bo'lsa homila bo'lib qolsa nechi oyga cho'zilib ketadi bu to'qqiz oyga iddasi cho'zilib ketadi tushundika haqiqiy talab qo'ymoqchi bo'lgan odam o'ylanib o'ylanib rosa ko'p o'ylanadi o'ylangandan keyin oxiri yashamaydigan bo'lsa hayzdan chiqqandan keyin keyin unga qo'shilmasdan turib taloq beradi tshunodi bir odam nikohlanib turib unga yaqinlik qilmagan bo'lsa hayzidan poklanishni kutib o'tirsa bo'ladimi yo'q nikohlandimi keyin yashamaydigan bo'lsa bo'lib qoladi ba'zan nikohdan keyin oila qurishmagan yaqinlik bo'lmagan shunga qanaqa holatda ham taloq bersa bo'lararkan bidat taloq qanday bo'ladi bidat taloq yo hayzini ichida berib yuboradi talog'ini yo poklikda beradi yaqinlik qilib qo'ygandan keyin beradi bu bidat taloq bo'ladi bu harom taloq kim shunday taloq qiladigan bo'lsa Ha? agar talaqi talaq qo'yishi muboh darajasiga yetib bordi lekin bu turda talaq qo'yadigan bo'lsa harom ishni qilgan bo'ladi shuning uchun kim talaq beradigan bo'lsa xotinni kutib hayzdan poklangandan keyin yaqinlik qilmasdan o'sha holatda taloq beradi men ko'p aytyapman shariatga amal qilaylik amal qilaylik masalan urushib qolgandan keyin alloh taolo iddani qayerda saqla e dedi endi uyda o'zi birodar undajo'n yurganimizda shariatga amal qilib yuraveramiz hammamiz ayni yoqmay qolganda achchig'imiz kelib qolganda shariatga amal qilish qiyin shu joylarda amal qila oldingizmi inshaalloh boshqa joyda ham amal qilasiz achchig'ingiz kelib bir birpasda kelinni yuk taqlari bilan uyga tashlab kelmang <laughs> nega uch marotaba huquq bor erkak kishida sababi afsus qilib qolishi mumkinda keyin bir marta taloq qilgandan keyin erini eski xotinni esi kirib qolishi mumkin er ham o'zi ja o'zi bo'ydoqchilik qilib qiylanib xotinni qadriga yetishi mumkin shuning uchun uchta taloqni ishlatinglar ya'ni hammasini ishlat demaymiz uchta taloqni bittada berib olmasdan bitta taloq berib yashab ko'rishsin bir biriga qanchalik kerakligini bilishadi undan keyin ikkinchisida endi u yashab ketadi oxirigacha taloq bergandan keyin qaytib olsa bo'ladimi taloqlar ikki turli bo'ladi og'ir taloq yengil taloq yengil taloqda bir marta taloq qiladi xotinni xotin seni taloq qildim degandan keyin bu joyda taloq tushadi bir taloq bir taloq tushadi va bu rajiy taloq deyiladi rajiy taloqda uyda o'tiradi qanday yashasa 'shunday yashaveradi bezanadi yasanadi kiyim kechagini bir ro'mollarini ochiq e, sochiq yuraveradi eriga hatto shu ham mustahab o'zi nimaga desa qaytib olishlik uchun keyin bu bitta talaq yengil talaqda oi talaqda shunday talaq qildimi domlaga borib o'tirishga ham keragi yo'q yarashamiz desa ikki yo'l bilan yarashib ketaveradi yo ya qaytib oldim degan yo'l bilan yo ya shunday yaqinlik qilib borihligi bilan nima bo'lib ketaveradi bog'lanib ketaveradi ya'ni nikoh hali uzilmagan tusuni bu yengil talaqqa hare... kim talaqqa yetib borgan bo'lsa talaqqacha bormang degan mavzu qo'yganmiz o'zi ammo talaqqa yetilgandan keyin shu ishlar kim shu taloqqa yetib borgan bo'lsa yengil taloq qilishga harakat qilsin og'ir taloq qanaqa bo'ladi desa og'ir taloqda uch taloq berib yuboradi undan keyin u qayta olmaydi yo bo'lmasam seni tog'chalik taloq qildim deb qo'pol taloqlar lafzlarini ishlatadi yani yoki bizni massabda kinoya lafzlari bilan berilgan taloqlar boyin taloq og'ir taloq deyiladi og'ir taloqda domla shart bo'ladi endi qaytib olishga tushunmi taloq huquqimiz nechta ekan uchta shuni qanday foydalanamiz ekan bo'lib bo'lib foydalanish mumkin ekan bittada ishlatib yuborish mumkin ekan uchtadan keyin yo'l yo'q ekan bolalar uchtadan keyin dod solsangiz ham faryos solsangiz ham yo'l yo'q ekan marratan taloq ikki marotaba keyin undan keyin yo'l yo'q shuni taloq qo'ygan mahalda yengil taloq bir taloq qo'yib qo'ysangiz uni domlasiz ham qaytib osz bo'laveradi yo'q qo'pol lafslar bilan sen o'sha togchalik senga taloq talaq sen palonsan pisonsan deb qo'pol lafslar bilan taloq qilinadigan bo'lsa kinoya lafslar bilan unda og'ir taloq tushadi ekan bu boyin taloq deb domla shart bo'ladi ya'ni domla deganimiz nikohni yangi mahr bilan yangi shartnoma bilan nikoh o'qish kerak avvalgidek va taloqni ichida yana bitta taloq qo'yorsa tushadimi tushadiuc uch marotaba taloq huquqimiz bor bolalar ansha taloq bo'lsin boyin taloq bo'lsin kim bitta taloq ikkita taloq qo'ysa o'sha uchtasini şey, o'sha şey, hisoblayveradi o'zi uchta taloqni bitta berib uchovi ketdi ikkita bersa ikkita ketdi bitta bersa bitta ketdi boyin taloq qanday qaytariladi ekan og'ir taloq nikoh bilana yangi mahr bilan kim urushib ketgan bo'lsa yangi mahr bilan qaytariladi shuning uchun domladan bir so'rab qo'ying deymizda ba'zan boyin taloq tushib qoladi keyin qaynn quda andalar bir biri bilan gaplashib shunday olib kelib beraveadi buni nikohi qaytishligi uchun nima kerak yangi nikoh kerak yangi mahr berilishi kerak yangi bo'lishi kerak shuning uchun bolalar yengil taloq qo'yish kerak o'zi taloq qo'yadigan bo'lsa ham darsimiz o'zgarib ketib qolmadimi biz mustahkam oila o'tyotandik talaqqa o'tib ketib qoldik asli mustahkam oilani mavzulardan birodar buni o'rganib olmasak <laughs> bo'lmaydi uchtaloq qachon tushadi uchtaloq masalan eng nimasi haqiqiy uchtaloq qanaqa bo'ladi birodarlar haqiqiy uchtaloq bir marta taloq qo'yadi keyin rojiy bo'lsa jo'n qaytib oladi boyim nima nikoh orqali qaytib oladi shunaqadan ikki marta taloq qo'ygandan keyin ikkinchi marta ham qaytib oldi bo'pti endi yashaylik deb uchinchi marta yana bitta taloq qo'yadigan bo'lsa bundan keyin hech qanaqa yo'l yo'q birodarlar hat hatto boshqa erga tegib u bilan yaqinlik qilib chiqmaguncha rifan hadislarini aytib berdik to'g'rimi eridan taloq oldi boshqasiga tegguvdi keyin rasulullohni oldiga kelib turib ayoli yo rasululloh men eski erimga qaytmoqchiman degundi yo'q dedi hatto sen ikkinchi eringni asaldonidan totib u ham seni asaldoningdan totmaguncha birinchi eringga halol bo'lmaysan dedi tushundika uchtaloq shunaqa og'ir narsa keyin bunda qo'rqaylik alloh taolodan va indaihali dunyoda mazza qilib yashaganga o'xshayveramizda ertaga ollohni huzuriga borganimizda qaytib bu masalalar ko'riladi bir lafs bilan uchta taloq qo'yiladimi bir lafs bilan uchta taloq ayniqsa bugungi kunda rosa e, Adamlar işte gap söz köpe yapıp Üçte talak bölüp bölüp koysak, durursak yani. Yani işte sünnet de kola diken. Üçte talak bitti işlet varsa, üçte talak bitti işlet kanakı, üçe o talak da birdim de Üçte talak koydum de var adı. Ya bu mesela, bir de cahide otururken de talaksan, talak deydi. Bu üçte talak da bitti de işlet varış. bizni mazhab imom azam mazhabi va to'rtta mashab boshqa yana uchta mazhab to'rov mazhablar bittada ishlatib yuorgan uchtalaq bo'lib bo'lib ishlatgan uchtalaq bilan hukmi bir xil deydi va boshqa erga tegib chiqmaguncha birinchi erga halol bo'lmaydi ba'zi olimlar buni nima deyishgan bidat talaq bo'lib turib bir talaq tushadi degan masalan men u qovulni ushlamaganman to'rtta mazhabda kelmagan lekin domlaga boring yo'l topish degani shu bitada berib yuborgan bo'lsangiz bo'lib bo'lib bergan bo'lsangiz yo'l yo'q ekan tushundikmi uch martani bo'lib bo'lib foydalangan bo'lsa yo'l yo'q bittada ishlatib yuborgan bo'lsa ba'zi ulamolar nima deyikan yo'l yo'q bunga deyagan ba'zi ulamolar bir taloq tushadi degani o'sha yo'l bor degani keyin yo'l deganni ham shu yerda tushuntirib o'taylik domla tushunadi taloqni ilm o'qigan odam tushunadi masalan shunaqa masalalar kelgan menga bittasi xotinini taloq qilgan keyin taloq qilgandan keyin idda o'tganda nikoh buzilib ketadida bular to'g'rimi xuddi ko'chadagi qizdan farqi yo'q u rossiyaga ketavergan rossiyaga borib bir yildan keyin rossiyadan kelgan to'rt besh oydan keyin kelgan ayolni iddasi chiqib ketgan quda andalar bir biri bilan bir maslahat qilib qo'y yashash deb kelinni yana bunga olib kelib beradi keyin bular yana yashashadi afzubillah bu yashash o'zi aslida nikoh yo'q yashash nimaga <laughs> uch oy uchta hayizdan keyin idda chiqib ketgandan keyin begona ayolga ke, aylanadi ayol kishi bular yashab yurganda ke, keyin mana senga deb yana uchta bergan taloqni keyin menga keldi domla yo'l topib berasizmi deydi uchtalab qo'ygan bo'lsang qanaqa yo'l topiladi deb keyin to'xta dedim yo'l topish degani birodar uni pulini olib yo'l topib berish emas shariatga qarshi masalani tushunib chiqishlik tushunyapsizmi keyin undan so'radim qanaqa bo'lgan nima bo'lgan o'zi aslida ishlaring desam aytuvdi to'xta dedim sen aslida gunoh qilishibsan senlar a ikkinchi yashashing nikohsiz yashash deyiladi bu xato qilishgansan nikoh bilan yashashing kerak edi endi shubha bilan yashab qo'ysa bola nisbat beriladi to'liq zino devorlanmaydi chunki tushunishmaganda ular ammo taloq qo'yganda ko'chadagi qiz bolani shunday chaqirib turib sen yani taloqsan de de desa tushadimi tushmaydimi bu ikkinchi marta uch taloq deganda de shunga o'xshash masala bo'lib qolgan buni ikkinchi aytgan uch uchtalagi tushganmi tushmaganmi shu joyda ana siz ham endi yo'l topib berdingiz unga ko'rdingizmi yo'l topish degani masalani ko'rib chiqish lekin hali harom yo'l topish bor eplab seplab binarsalar qilib shariatga to'g'ri kelmasa ham bo'laveradi senlarni nikohing deyish bu bog'lamaydi bu nikoh tushundika birodarlara shuni uchun taloq masalasida domlaga albatta murojaat qilish kerak kattalarimiz kichiklarimiz hamma birodarlar yo'l topish deganni tushundik hammamiz yo'l topish deganda o'sha şey, domlalarga tuhmat qilib qo'ymaylik bu shu şey, masalani ko'rib chiqish degani falonchi domla yo'l topib beribdi de desa e, u xato tushunmaylik ollohga qarshi shariatga qarshi pul uchun pul uchun fatvo berilmaydi birodarlar domlalarni qanchalik hurmatini ushlasak musulmonlarni boshini biriktirgan bo'laolamiz endi iddani ustida qo'yilgan taloq tushadimi tushmaydimi deganda aytib o'tdik masalan taloq qo'yilindi rojiiy taloq to'g'rimi o'zini xotini shu joyda ikkinchi marotaba taloq qo'ygan bo'lsa ulamolarimiz ixtilofi bo'ldi iddani ichidagi taloq taloq deyilindi chunki iddani ichida o'zini xotini bo'lib turadida to'g'rimi iddadan chi ketgandan keyin keyin boshqa xotinga aylanadi tushunaoyapsilarmi iddani ichida yana bitta taloq qo'yib yuboradigan bo'lsa endi bu yana ikkinchi taloq bo'lib tushib qoladi bu joyda ba'zi ulamolar to'rtta mazhabdan tashqari gapni aytib ba'zi olimlar iddani ichidagi taloq taloq emas dedi nega desa chunki qaytib olishlik shart dedi hal uchta talaquu boruru endi sizlarni qiylamoqchi emasman shuni yaxshi tushunib qo'yinglar jucha chuqurroq tushunsanglar tepadagi masala sizlarda saqlanib qolinadi tushunyapmizmi hammamiz aka hayollar ketib qolyapti endi bular to'g'ri men sizlarda umidim o'ta katta sizlardan nega bu oldin ma'ruzamiz manday ediku jannatga kiraylik harakat qilaylik falon qilaylik yengil ilm bilan birodarlar baribir uzoqqa yetmaymiz hammamiz o'qib o'rganishimiz kerak savdo ilmini o'qimagan odam baribir haromga tushishi ehtimoli katta to'g'rimi taloq ilmini o'qimagan odam mustahkam oila ahkomlarini o'qimagan odam o'sha işte muhabbat susaygan mahallarda aniq oilalar buzilib ketishi ehtimoli katta bugun musulmonlar har birimiz kattamiz kichkinamiz ilmni mahkam ushlashimiz kerak birinchi samodan yerga ingan tushgan oyatni eslangda iqro bo'ldi o'qing dedi bugun avvalgilarni olaylik nima bilan aziz bo'ldi nima bilan aziz bo'ldi savol sizga ilm bilan aziz bo'ldi o'qigan odam bilan o'qimagan odamni gapida ham farq bor bilasizmi biz o'sha fazilatlarni ko'rib turib nega biz o'qimayapmiz birodarlarim o'qishga harakat qilaylik men sizlardan umidim katta deganim bu masalalarni masalalarnija chuqurroq bayon qilyapman sizlar boshqalarga yetkazasizlar hali bu masalani shariatimiz islohiga hissa qo'shasiz har biringiz chunki sizsiz ummat o'nglanmaydi ikkita uchta domla eplay olmaydi butun yer yuzidagi olimlarni to'plab kelsangiz ham sizsiz olimlar ham hech kim o'shaning uchun har birimiz mana bu jannatni umid qilayotgan har bir aka ukam opa singlim bu masalani ichidan his qilish kerak har birimizni jamiyatda o'rnimiz bor va mana bu jamiyatni isloh qilishlik uchun jannatga kirishlik uchun har birimiz peshina ter to'kishimiz kerak oshuning uchun jicha ilmni chuqurroq qilyapmiz bu joyda demak tushundik ba'zi olimlar iddani ichidagi taloq taloq emas deganda nimaga desa taloq marrotan deb turib taloq ikki marta deganda bir marta taloq qo'yib keyin nikohlab qaytib olgandan keyin ikkinchi marta qo'ysa shunda taloq tushadi deb o'yladi bu to'rtta mazhab olimlari jumladan bizni imom azam rahimaulloh taloqni iddani ichidagi taloq tushadi nega iddani ichida xotin hisoblanadi dedi xotiniga ikkinchi marta taloq aytsa yana tushaveradi dedi endi bir odam taloqni istisno qilib aytsa inshaalloh sen taloqsan de tushadimi tushmaydimi mə? bizni mazhabda tushmaydi qarang ibn abbos roziyallohu anhuga ergashganlarda tushadi lekin bizni mazhabda tushmaydi nega inshaolloh taloqsan deb tushmaydi desa bir hadisga suyanamiz ekan kimda kim bir qasam ichsa va orqasidan inshoolloh deb qo'yadigan bo'lsa demak qasami de buzilmaydi degan ekan ya'ni qasam ichgan bo'lmay qoladi qasam bilan talaq shu bir biriga o'xshash narsa xotin kishiga ham talaq huquqini bersa bo'ladi kan aslo bera ko'rmang lekin bersa bo'ladi hozir ayollar haqida ham gapirib o'tamiz masalan ayol kishi o'zi ayol kishi eridan talog'ini so'rashlik yaxshiemas to'g'rimi hatto jannatni hidini hidlamaydi deydi besabab talog'ini so'rab olgan xotin besabab shar'iy uzursiz ho'p lekin ayol kishiga masalan kelib talog'imni bering falon qiling piston qiling yo ajrashaylik deyaversa xotin o'zing bilasan deb qo'ysangiz xotin ha? o'zing xohlasang talog'ingni qo'yib ol o'zingga desangiz bu joyda ayol kishi bizni mashabda majlis o'zgarmasdan o'sha zahoti alal favr o'sha zahoti o'zimga taloq qo'yib oldim desa taloq tushib qolaveradi ekan ammo majlislar bo'linib ketgandan keyin ertasiga indiniga aytsa bo'lmaydi ekan o'sha zahoti bo'lishi kerak ekan demak xotin ki, kishiga taloq huquqi bersa erkak kishi o'zi berib qo'ysa bo'laverar ekan bilganingni qil deyishdan ham ehtiyot bo'lish kerak keraka bilganingni qil deyishdan ehtiyot bo'linglar bu juda jiddiy masala birodar bitta gap bilan qabul qildim deyishlik bilan nima bo'lib qoldi tamomiy harom narsa sizga halolga aytib o'xshab qoldi keyin hazillashmaylik o'ylangda bitta odam bir marta zino qilganligida qancha g'azab qilamiz bir odam uch taloqdan keyin e, e, eplab narsalar qilib bolamidi chaqamidi uyatedi deb turib yoshimiz bir joyga kelib qoldi deb yo'l yo'q joyda xotinni nikohlab oldi u nikoh nikoh emas edi har kuni zinoda oxiratni kuydirib yomanglar birodarlar allohga tavakkul qilish kerak men aytdim bola chaqamiz o'ylasak obro'ni o'ylasak ertaroq taloq berishdan oldin o'ylash kerakda shu narsalarni nega unda kechiktiryapmiz u o'yni taloqqa qisqasi juda jiddiy qaraylik ehtiyot bo'laylik birodarlar birontasiga taloq huquqini berib berio mumkinmi masalan ba'zilar keladi shu ikkinchi uchinchiga uylanib qolgan holatlarda bo'ladi kan dada bo'lsa ajrash ajrash ikkinchi ayoling bilan degan gaplar juda yam ko'p o'rnida gapirib o'tamiz birodarlar jamiyatni poklash kerak otalar yaxshi tushuning ayollar yaxshi tushuninglar xohlasak xohlamasak zinoni yagona to'xtatadigan yo'l uylanish kerak bundan boshqa yo'lni menga topib bering harakat qilaylik o'sha yo'lga o'ynash o'ynash ikkinchi o'rinda oy o'ynash o'ynash bor to'g'rimi domla boshqa yo'l yo'q menga ko'rsating menga olib keling o'shani ko'rsating menga jamiyat masalan yo bitta xotinni qiynash kerak sen illo yaqinlik qilmashing kerak deyish kerak doktorga borsa nima deydi erga teg deyapti statistikani olib qaraydigan bo'lsangiz baribir ayolni soni ko'payyapti hammadan ko'ra ko'p demayapman har bir erkakka bittadan to'g'ri keladi demayapman umum o'laroq ayollarni sanoqi ko'p erkaklarda ortiqcha ayollar nima qilish kerak endi kelinlarimiz mana siz achchig'iz kelishi mumkin ayollar masalani o'rnida aytamiz lekin men sizga savol beraman mana mana shu joydan xo'p men ko'p xotinlik haqida gapirmadim an menga bitta yo'l topib beringlar umuman jamiyatga taqdim qilinglar zinoni oldini olishlik yo'lini taqdim qilinglar erdan ajrashibdi deylik o'sha ayol mayli fe'li yomon bo'lib ajrashibdi lekin odam u ham yashash kerakmi ayol erkak iloji yo'q bo'ydoqchilikdan keyin erkak ayol birga yashamasa qiyin mana meditsina eng ozi shuni gapini olaylik meditsina nima deyapti turmush qil deyapti garmonalniy o'zgarishlaring ko'p ekan senda deyapti odam bir narsani xohlab bajara olmasa asabiy bo'lib kasal bo'laveradi asab buzilgandan keyin miya bilan organizm bir biriga to'g'ri kelmasa hamma kasallik kelib chiqadi uni orqasidan menga yechim olib keling aka mana yani, opalar yechim beringlar menga domla manday qilsa ham ko'p xotilliksiz ikkinchiga ham emas kuchi yetadigan aqlli farosatli siyosatli odamlar o'tganda aytib o'tdim akalar shoshib uylanib olmasdan siz o'zigizga ishona olasizmi peyliz achchiq birpas achchiq kelsa hamm yo'lni ostini ustini qilibyboradigan odam bo'lsangiz o'ylana olmasangiz uylanmang sabr qiling ro'za tuting men o'sha şey, farosatli eplay oladigan mana xatlar yozyapti uyoq olib berish kerak masalan ikki oy yashaydida talog'imizni berib yuboryapti degan ayollar xat yozyapti masalan siz qila olasizmi davom etkaza olasizmi sabr qila olasizmi aka ko'p uylanib turib o'sha şey, sabr qilib chidaydigan akalarimga aytaman shu ishni qilmasa kenniyalar mana javob beringlar opalar ikkinchi etapda turadigan narsa o'ynash o'ynash hozir iymon shu darajada susaydi yani arablarda domla bir maqol bor ekan va zaniya bu nima degani zinoga mayli erim zino bilan yuraversin lekin ikkinchi xotin olib kelmasin shunaqa ikkinchi xotinni nikohlasangiz yo tovba deydi vahima qilib yuboradi hamma bildirmay o'ynab o'ynab yursangiz hech kimga ki bildirmagina deydi zamon shunaqa bo'lib qolyapti birodar alloh taolo bizdan ko'ra rashkli edi rashk edi alloh taolo rashk qilganligi uchun zinoni harom qilib teshladi ya'ni menga yechim beringlar o'sha kelinlar meni erim emas deyapsiz o'sha odam meni erim bo'lmashi kerak deyapsiz kim eri bo'lishi kerak unda kim qurbon bo'lishi kerak bittamiz <laughs> ya'ni <laughs> ayrimlar qurbon bo'lishi kerak bu yo'lda aslida men ko'p xotinlik zo'r hayot demayman qurbonchilik hayoti birodarlar ollohi qurbonchilik hayoti emas sizga osonga zo'rga o'xshab ko'rinishi mumkin ya'ni erkaklarga aytamana men men aytmoqchi bo'lgan narsam ko'p xotinlikka e targ'ib qilish emas jamiyatni o'ylayapman siz darvozangiz ichini o'ylayapsiz jamiyatni isloh qilishlik uchun nima kerak zinoda to'xtatishlik uchun nima kerak birodarlar kimlardir hamma demayman kimlardir eplay odamlar qurbonchilik qilish kerak o'sha opalarimizni singillarimizni olish kerak kimlardir mana opalarim sizlar ham to'g'ri deyapsizlar asli bu masalani faqat rashk sifati mana nega ayollar to'rt raqamni yomon ko'radi darsida gapiramiz juma kuni shu joyda taroziga qo'yamiz sizni rashkingizni bir tarafga qo'yamiz va jamiyatni o'zingizni manfaatingizni mana oshinmayapsiz na ilm o'rgana olasiz ertabdan kechga mehnat falon piston ikki ikkitao'lib qolsanlar nima bo'ladi bolangiz bittangiz qarab tursangiz bittangiz ilm o'qiydigan bo'lsangiz madrasangizga borib kelasiz falon qilasiz rashk endi hammada bo'ladi hammani imtihoni bu hayotda siz rashk bir musibat deyayotgan bo'lsangiz hayotda og'ir musibatlar bor jannatga ki kirish oson deysin jamiyatni isloh qilish oson deysin iloji yo' jannatga sabr bilan kirib boramiz bolib ham ko'p uylanganingizda opalar ollohga bo'lgan muhabbat bilan eriga mo'yan muhabbat ajraladi ollohga robbingizga vaqt ajratasiz ha <laughs> yaxshi savol <laughs> ya, <laughs> bo'ldi yaxshi savol bo'ldi ho'p achchiq ustida qo'yilgan taloq hoji bbomizni savollariga javob berib o'taylik birodarlar taloq aqlli odam taloq aqlli odamdan qo'yiladi balog'atga yetgan e, aqlli odam taloq qo'ya oladi aql balog'atga yetgan yetmagan odamni talog'i jiqovulda tushmaydi endi boshqa masala kirishib ketib qolamiz aqlsiz odamni talog'i tushadimi tushmaydimi ixtiloflik achchiq ustidagi taloq deganda de, aql masalasiga bog'liq achchiqni ulamolar uch darajaga bo'ladi yngil yengil achchiq qilish achchiqni boshlanish jarayoni bironta bir taloq o'zi sodir bo'lmaydi ikkinchi darajasi uchinchi darajasi inson o'zini ha? yo'qotib qo'yadigan daraja yo'q bo'lib qoladi отключен bo'lib qoladi deymizmi ba'zi insonlarni kasalligi bor shunday bu holatdagi taloq tushmaydi birodarlar chunki yo'q bo'lib qolgan holatdagi taloq taloq emas dedi Çünki, Açıqdı, talaq, gen, talaq, çüş, ə, o'rta holatdagi taloqda ulamolarimiz ixtilof qildi bizni mashab o'rtacha holatdagi achchiqdagi taloq tushadi dedi tushundika darajasini bilib olaverasiz achchiqni boshlanishidagi taloq aniq tushadi отключен bo'lib qolgan mahaldagi taloq aniq tushmaydi o'rta holatdagi g'azabdagi taloqchi desa bizni mazhabda bu taloq tushadi taloq masalan ayol kishi eri taloq bermayapti bir ayol kishiga shu ayol kishi qanday qilib masalan erni yomon ko'rib qolgan yo erni xulqi yomon dini yomon ayol kishi taqvolik er sigir chekib aroq ichib yuraveradigan yani, odam ayol kishi qiylanadimi qiylanmaydimi er talogini bermaydi qarasa bir tuzukkina xotin ammo ayol kishi xohlamayapti nima qiladi bu joyda desa shariatimiz bunga ham yechim chiqarib xulu degan narsani kirgizdi qulu degani mana bir sahobalarni hayotidan misol qilaylik rasulullohni hayotidan bir e, ayol kishi keladida yo rasululloh falonchiga turmushga chiqdim lekin u kishini dinida xulqida e, men ayblamayman yomon odam demayman ammo o'zim unga qandaydir qalbim e, moyil bo'lmayapti itoatsizlik qilib qo'yishdan qo'rqyapman deydi bilasizlar itoatsizlik oqibati jahannam shundan qo'rqyapman yo ya rasululloh lekin erim ham talog'im bermayapti deganda de, agar yashaging kelmayotgan bo'lsa senga bog' hadya qilgan edi mahringga bilasan o'sha bog'ni qaytib berasanmi deydi bog'ni qayt beraman deganda chaqirib xulu qiladi demak xulu bir mol evaziga xotin kishi bilan erni o'rtasida nima qilish ekan ajrim qilish ekan bu bizni mazhabda boyin talaq tushadi bu bilan ixtilofi bor huludni asl maqsadi nima desa ayol kishini haqlarini rioya qilishlik chunki erkakda erkakdaediy huquq erkak kishi taloq berasdi ba'zan erkak kishi o'zi ayolga to'g'ri kelmaydi ammo ayol kishi yaxshi bo'ladi ayol kishi qiylanadi u erkak bilan yashab shu holatda ayol kishini huquqini shariatimiz himoya qilib nima deydi ekan pul evaziga talog'ini oladi ekan bu to'g'ri bo'lgan shar'iy uzr sabablik talog'ini olishlik deyiladi ikkinchi navbatda la la va ikki taraf ham zarar ko'rmash kerak erkak ham aytadida men bunga mahr berdim u endi yani ba'zilar biznesga aylantirib oladi agar bu taraf bo'lmasa shuning uchun shariatimiz har ikki tarafni olib agar yashamasang senga bergan mahrni ber deydi yani bizni mazhabimiz xuluda bir e, pulni belgilamaydi undan e, ko'pini bersa ham bo'ladi ozini ham deydi boshqa mazhablar berilgan mahrni miqdorini xulu qilishadi deydi al muhim xuluvni tushundik to'g'rimi ayollarimiz ham tushunib oldi masalan ba'zi ayollar masalasi yechilmaydi ayollar eri bilan yashagisi kelmaydi lekin talogini ololmaydi shu holatda qoziyatimizga murojaat qilsin qoziyatda alohida fatvo bo'limlari bor to'g'rimi domla o'sha joyda taloq bilan ajrim tushmaydi fasx degan narsa bor qozi fasx qilib beradi ikki tarafni sizlar bir biringlarga to'g'ri kelmaysizlar ekan ayolni ham qiynamasin er talogini berasanmi yo'q bermayman desa sizlar bir biringlarga to'g'ri kelmayapsizlar men sizlarni fasx qildim deydi u ham fash degani ajrim degani qarang shariatimiz go'zalligini imkon qadar yasha deydi imkon qadar yasha yashamasang talog'ingni behuda so'rasang jannat hidini hidlamaysan deydi ammo masala chigallashib yashashni imkoni qolmay hatto ba'zan yasha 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 deyaveradi er xotin bir birini yaxshi ko'rmaydi u oilaga zarar birodar hatto bolalarga ham o'tadi u zarar ha? tinmay har kuni urush janjal urush janjal bolani ham psixologiyasi buzilib ketadi u yerda shu holatlarda yengil yechimlar qilishimiz kerak xuluni tushundik mana endi asosiy savollarga javob berib o'tamiz qisqa qisqa qilib ikki uch kundan beri to'planib qolibdi sabr qilib turasizlarmi birodarlar juma kuni inshaalloh tugatishga harakat qilamiz oila masalasini mustahkam oila darsini muhim muhimlarni beraman yengil savollarga javob berilimaydi ota onalarni bolalarni oldida qanday haqlari bor debdi darsimiz er xotinda haq huqlari bo'lganligi bu uchun buni ota onalarni haqlarini gapira olmadik birodarlar olloh subhanava taolo o'ziga ibodat qilishlikka buyurgandan keyin orqasidanla eng katta buyruq ota onalarga yaxshilik qilishlikka buyurgan va ularga eng shirin so'zlarni gapiringlar de deydi bolalar mana bir ayolni o'zimizga muhabbatini qozonishlik uchun terib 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 shirin so'zlarni gapiramizu alloh subhana taolo undan ko'ra go'zallarini terib ota onangga gapirgin deydi ota onaga itoat qilishlik vojib ota ona haqida gap judayam ko'p buni boshqa dars qilamiz ammo birodarlar o'zimga sizlarga nasihatim ota onamizni qadriga yetaylik dadamiz jannatni darvozasi bo'lsa jannat onamizni qadamini ostida turibdi shu oddiy tushunib oling kimda kim ota kim? onasi tirik bo'lgan holatda jannatni kasb qilolmagan bo'lsa bunda yerga ishqalanib xor bo'lsin dedi bularni haqlari judayam judayam katta qo'shilb o'tgangi darsimizga aloqador ekan qo'shilgandan keyin uxlasa bo'laveradi dedik yuvinsa afzal uxlasa ham bo'laveradi rasululloh shunday ikkovini ham qilgan ammo uxlab qolsa keyin ozon aytib yuorgan bo'lsa ro'za tutish qanaqa bo'ladi debdi qarang to'g'ri yaxshi savol uxlab qolsa g'usl olmasa keyin junib holatda ro'zaga kirib qoldi nima bo'ladi desa ro'zasini davom etkizvuordi olaveradi xuddi buni qiyosi masalan ro'za kunlari bir odam abedni ufladi tush mahalda ufladi ehtilom bo'lib qoldi u ham junub holatiga tushdimi ro'zasi buzildi demaymiz buni shuni singari mana qarang to'rtda bomdodga ozon aytadi uchda u g'us janobat e, bo'lib qoldi ayoli bilan qo'shildi va ufladi keyin to'rtdan o'tib ketibdi ozon aytib yuboribdi ro'za mahaliga junublik bilan kirib qoldi shu odam ro'za tutaveradimi desa ro'za tutaveradi tushunoinlarmi judayam muhim savol ekan ayollarimiz ko'chaga chiqmash kerak yo uyda o'tirish kerak degan masalalar bor birodarlar endi ayollarimizni adolatli bo'laylikda masalan maktab opoylari yozyapti ba'zilarni uyida shunaqa zo'r o'qituvchilar bor qizlarni maktab ochildiyu o'sha joyga şey, jo'natmaydi deydi u muhim kadr bo'lib turgan holatda men xotinimni ko'chaga chiqarmayman deyish o'zini ixtiyori lekin odam mo'tadil bo'lishi kerak bir vazifa jamiyat ichida bitta vazifa turibdi usiz butmaydi uni bo'yniga tushadida endi to'g'rimi bilganingni qil demaysizu shuni singari ayollarimizni ko'chaga chiqarish chiqarishemas çıkarır masalasi shariatga bog'liq narsa ho'p ayollarimiz ko'chaga chiqishlik uyda o'tirsangiz nima bo'ladi siz vazifangizni to'laqonli bajarasiz biz shu yerga urg'u berib o'tamiz ayollarimiz imkon qadar ko'chaga chiqmasin masalan men darsga tayyorlanaman birodarlar shuncha varaqlarni tayyorlab kelish uchun men uydan chiqmayman oyoqlarim talib qoladi boshqa bo'ladi uydan chiqib ko'chada yursam shu darslar tayyorlanadimi tayyorlanmaydimi ayol kishi ham bola tarbiya qilish uchun falon qilishlik uchun uyni lozim tutish kerak yo'q diqqi nafas qilib uyda o'tirasan degani emas vaqti vaqti bilan aylansin ammo had desanglar ko'chaga chiqbktyosa ko'chaga chiqib chiqibketyosa bola tarbiyasi bo'lmaydi shinam hovliga yetish olmaydi u xotin eriga qaranglar mana energiyamiz cheklanganu ko'chada u bilan valaqalashib bu bilan valaqalashib uni kuldirib buni kuldirib keyin uyga kirib erimizga nima sarflaymiz ayollar tushuninglar sizlar eringlarni zo'r kutishinglar uchun farzand tarbiyasi uchun ko'chaga ko'p chiqmanglar voy palonchi o'rtoqlarimiz to'planyapti ekan gap o'tkazyapmiz qarindosh urug' palon piston ayollar unaqa chiqmasmi bu masala ko'p bitta dars de chiqaramiz inshaalloh kelajakda ayollar uyda o'tirsa baxt qozonishligi haqida ammo buni ikkinchi tarafi ham bor zarur ishlarga ayollarimizga ruxsat beraylik uyingizda xotiningizga ta'lim berolmayapsizmi endi madrasalarda yaxshi opa madrasa bo'lmasa ham yaxshi opa qo'liga chiqib o'qisin ajoyib rashli erlarimiz bor o'zi erikib qolsa do'konga chiqaraveradi o'zi erikib qolsa bozorga chiqaraveradi keyin dadajonisi madrasaga borib kelay desa qo'y deydi ko'chada odamlar seni ko'rib qoladi deydi ya'ni adolat qiling birodar aytdik ota onalar eskiday tarbiya qilaolmadi ko'plarni endi olloh rozi bo'lsin imkon qadar chiroyli tarbiya qildinglar dadalar onalar lekin baribir ham zo'r qilib islomiy tarbiya qilolmadik erlarni vazifasi bugun xotinlarni ham qizlarga qo'shib tarbiya qilish kerak uning uchun o'zimiz uyda tarbiyani bera olmasak ma'lum joylarga chiqarishimiz kerak xotinlarni tushunyapsizlara o'rta holga olib kelishimiz kerak bu masalani kelin qaynotani e, oldida ro'molsiz yursa bo'ladimi deyapti ro'molsiz yursa bo'ladi qarang o'sha şey biz abadiy mahram dedik esladinglara abadiy mahramlarni oldida oddiy uyda yuradigan sharoitda yuraverish kerak mana alloh subhanaa taolo qur'oni karimda aytyapti ayollar ziynatlarini ko'rsatmasinlar ya'ni ziynatlarin degani ziynat o'rinlarini deydi mufassirlar shu ziynat o'rinlarini ko'rsatmasin illo erlariga ko'rsatsin bolalariga ko'rsatsin otalariga ko'rsatsin va erlarini otalariga ko'rsatsin dedi endi abadiy mahramda o'shanday bo'yinlari ochiq holda ayrim sochlari ochiq holda yurishligi uyda bilaklari ochiq holatda yurishi mahramlarini oldida shariatimiz buni ham cheklaydi biron bir, bir ayol kishini abadiy mahramlari fosiq bo'ladigan bo'lsa o'ranadi deydi qaynota fosiq bo'ladigan bo'lsa ya'ni dinsiz bo'ladigan bo'lsa ayol kishi o'ranib yuradi endi hatto mahram bo'lishlik uchun adolatni shart qiladi bir uka opasini nimaga olib borishi mumkin umraga olib borishi mumkin lekin uka fosiq bo'ladigan bo'lsa dayus bo'ladigan bo'lsa rashk qilmaydigan bo'lsa shariatimiz buni mahramiyatini qabul qilmaydi chunki bilasiz umraga borgandan keyin yo safarga chiqqandan keyin har xil holat bo'ladi har xil holat bo'ladi og'rib qoladi bolnitsaga olib kirish kerak palon qilish kerak hushidan ketib qoladi kimdir uni ushlashi kerak tushunyapsizmi qaynotani oldida otasini oldida otasini oldida yurganda yür... yuraveradi kelinlar lekin fosiq bo'ladigan bo'lsa mahramlarini kimisidir uni oldida o'ranadi endi allohu alam bir e, ayolni onasi xristian bo'ladigan bo'lsa qizi muslima bo'lsa qizini olsak bo'ladimi qizini olsak bo'ladi lekin onasini ta'siri bo'lmash kerak to'ydan keyin va qizdor qiz dindor bo'lishi kerak shart keyin bir talablari bo'libdi masalan uylanib turib o'shalarga uy joy qilib berib keyin uylansa yaxshi emasmi ikkinchi uchinchilarga uylanayotganlar debdi de. yaxshi lekin shariatimizni hukmi bunday emas bitta sakan deganda de, kvartira bo'lsa ham olib chiqib nima qilish kerak uylash kerak o'sha joyga uylanish kerak ammo bu opalarni ham fikrlari to'g'ri uylangandan keyin ajrashib ketsa bola chaqasi bilan ko'chada qolib ketyapti deydi bu holatda baribir shariatimizni hukmini aytamiz uy joysiz uylansa bo'ladi ammo qani erkaklarimiz uy joy qilib turib keyin uylansa yaxshi narsa bu buni shart qila olmaymiz cheklay olmaymiz targ'ibot yuzasidan aytamiz eplab uy qilib uylanganinglar yaxshi besh olti yil yashab bir kelin keyin ajrashib ketgan farzand ko'rmasdan ammo eri taloq bermagan shu kunlarda erga chiqaman turmushga chiqadigan bo'lsa eri e, turmushga chiqaver deb aytib turmushga ketsa bo'ladimi qarang er kishi yo'qolib qolgan bo'lsa uni masalasi boshqa biz masalan yuz yilga yaqin sanoqda aytadi hammaa besh yilda aytadi ammo eri tirik bo'lsa talog'ini olmaguncha ajrim bo'lmaydi nechi yil o'tsa ham shu odam masalan xotiniga taloq bermagan bo'lsa besh olti yil o'tibdi taloq bermagan bo'lsa keyin shu kunlarda turmushga chiqaver degan bo'lsa turmushga chiqaver degan so'zni taloqni niyat qilgan bo'ladi endi taloq tushgan bo'ladi va bundan keyin idda saqlab turib turmushga chiqadi bizda bir xato bor idda uch oyu deydi eriga bir yil yaqinlik qilmagan qo'shilmagan bir yildan keyin talog'ini bergan shart idda saqlamay turmushga chiq ketsa bo'laveradiyu chunki bachadonni tozaligini bilyapmiz bir yil yaqinlik qilmagan desa idda faqat bachadonni tozaligini bildirmaydi boshqa boshqa sabablar ham bilan ham idda saqlanadi o'shann uchun taloq olgan kundan boshlab iddasini saqlaydi hayz ko'radigan xotinlar uch oy iddasini saqlab turmushga chiqsa bo'laveradi ajoyib bir masalalar xos domlalar bilan yechiladigan masalalar bor ekan kimlardir domlaga boring shunaqa chigal masalalarda domlaga borib yaxshi gaplashish kerak o'tgan safarda birodarlar makruh ismlarni tushunmay qoldik farohiddin degan ismlar makruh ismlar deb e, o'tdik tushunmay qolganim sababi men harom bo'lgan ismlarni orqasidan gapirib o'tdima muhiddin taqiddin muhiddin deb qolamiz asli muhiddin imom navoiyni di laqabi dinni ihyo qiluvchi tiriltiruvchi tırı degani farohiddin degani dinning faxri e, degani sirojiddin degani dinning sira chirog'i degani bunaqa ismlarni olimlarimiz karih ko'rgan harom demadim qarang e, abdushams allohni quli abdul rasul rasulni quli degan ismlar durustmas bular umuman durust emas ammo farohiddin sayfiddin deganlar ulamolarimiz yomon ko'rgan shunaqa ismlarni chunki qur'oni karimda nima kelgan o'zinglarni poklamanglar olloh eng yaxshi pok kim ekanligini o'zi yaxshi biladi deyapti imom navoiy rahimullohni odamlar de, muhiddin deb nomlagan dinni ihyo eh qiluvchi olim deb nomlaganda de, meni bunday nomlamanglar degan shuning uchun aytdik bunaqa ismlar karih dedik harom demadik kimni shunaqa ismi bo'lsa men ularni o'zgartiring ham demadim bundan keyin eslasanglar farzand ko'rgandan keyin ism tanlash bobida aytyapmiz ism tanlagan mahalimiz bundan boshqacha ismlar tanlab farzandlarimizga qo'yaylik ammo kim ismi sayfiddin farohiddin bo'lsa bularni o'zgartiring deyilmayapti bolamizga boshqacha yaxshiroq ism qo'yaylik tushunoldinglarmi masalani birodarlar meni ismim yomon ekan falon ekanm emas ismigiz chiroyli yaxshi ulamolarimiz buni karih ko'rgan yomon ko'rishgan bunaqa ismlarni tushundika savollarga javob chiqmay e, qolgan akalarimiz inshaalloh keyin yana bir savol berishga harakat qiladi o'zi menimcha darsimizda hamma savollar yechilinyapti to'g'rimi alloh subhana taolo hammamizni pok shariat bilan sug'orsin birodarlar oxirgi zamon fitnalardan hammamizga omonlik bersin va mana de bu darslarimizga davomli bersin assalomu alaykum